Шунда алиги адамы колуна сылтап ташадым да. Сиз мени чунчегимге 19 000 доллар сап койин, мен сразу спокойно чыкламан дедим. А нечта машина айыл бар энди? Бар 3-сын, лекин утуп алганман. 3-сын мен сатып алмаганман. Кечас 2-ге чыркоолап 12 метр фундамент тайярлаганмын. Бу барган давлатларыңыз? Ха, бу барган давлатларымдан хаммасыдан битте-битте бир эстелик алып келишке харакат кылганбыз. Бир күндө доллар 230-дан 690-ге чыккан. Энди менимче өзүңүз үйдөгү мини-офиста азыр шунга чыкканбыз. Ошондо 600 000 кредит алмакчы. 600 000 доллар. Көз касалдыктары боюнчамы жок көп тармаклыймы бу? Лекин дахшат. Гап болушуңуз. А, булар аркасында кимлардыр турганларын эм айтып коюшады. Ошо турганларны hayatımda мен танымаганмын, урашмаганмын эч качан. Шонасызбы? Биз 700 сом купон алардык-ди, айлыгыбыз. 7 доллар эди. Пулубуз калмаган. Умуман. Умуман пулубуз калмаган. Азыр айтышкан сон отурупмызды. Бир сом пулубуз жок. Şu нәрсәсиге хафа буласаңки, көпрак үзләрне үстә эшләшсәдә, шифокорларым. Картина галереямыз бар. Хәтта беләсезме, һеч ким ишенмәде, менә шу ишем яхшы булып, ачылып, оша нәрсәне кигән акуп чыгып кечәнгә һеч ким ишенмәде. Энди мені башлыгына алдыга киргизишме япты. Тухым ярдәм берди шикелле. Оша секретарыня тәр чат башлыгына ишегене ачып кирдем. Үйдәге кичкене офисымыз. А буны кимдер кырып бергәнде, буны кимдер кырып бергәнде, була инде килеп тәйәрге отырышты ди дип койышады. Мен һеч ким ет бермәгән, мен беренчесе ет бермәм. Эсләсәм, үзем күзем яш кеп китәди. Бу ахыргы Tesla, яни электрон машина. Хәзер буны кылмасак, демәк дүшәмбе көне улар килеп кайтып китәди. Һәм нәрсә тохтыйды. Чаршамбы көне мен барып пулны төрәлмәймен. Демәк без банкрот. Демәк банк аппаратын ямап қояды, хамма жой пенеге кирад, томамбыз томам болдык. А мехмонхона экен-ку бу? Биз Қарақалпоқстан Республикасы Беруний туманыдамыз. Жуда ҳам ҳаво совуқ, бунақа кийин олганимиздан ҳам билинса керак. Бу Тузли ғор. Кейин Мирзо Улуғбек районини энг чоққиси мана шу ет бўлади. Умуман бошқача, мана калити. Буни пластик карта ҳам. Ҳа, буни пластик карта деса ҳам бўлади. Ушунда жойда сал алдаб қўйишди. Қурувчиларда бунақа хусусият бор экан. Қиш совуқ калишларни кийиб ўша чан кеч-кеч ўша усталар билан бирга юрардик. Ўша одам ётганда ўзини полицияда ётган десезмасин-да. Кимда пул кўпроқ, сиздами, ўғлингиздами? Яна бир марта яратганга шукрлар қилдимки, демак тўғри тарбиялабман. Энди мана орқага қайтмайман дедим. Энди мендан хафа бўлмайлар дедим. Assalomu alaykum, e'tiboringiz Markaziy intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Bugungi qahramonimiz 40 yillik tajribaga ega bo'lgan avtomolog. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sog'liqni saqlash xodimi. Bir qancha shifoxonalarga ega bo'lgan o'zbek millioner ayoli. Avtomologlar assotsiatsiyasi prezidenti. O'zbekiston Respublikasining 1-chi va 2-chi prezidenti e'tirof qilgan shifokor ayol. Зулфия Максудова болар. Бүгін біз олардың үйге мехман болып келдік. Айтылған вақтан біразгіне кеш қалдық десем болады. Демек. Айтқанымда кеш қалдық біраз. Лекен. Ассаламу алейкум. Салам ассалам. Шкепсилер. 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 Аура хиган бўлсак минг бор узур. Йо, бемалол, бемалол. Келинглар, шкепсилер. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Авваломбор ўзинга таклиф қилганингиз учун каттакон раҳмат. Чиройли бир ҳаммамизга бир насиб этсин илоҳим мана хонадонлар. Кўриб турганлари ҳам барчасига насиб этсин илоҳим. Майлими шу овулдан бошласак? Албатта, албатта. Энди бемалол, шкепсилер. Ўзбекистондаги энг омадли, ўзини юналишидаги энг зўр инсонни uyiga, joyiga, ro'zg'or tutishiga barcha odamlar qiziqadi. Shuning uchun shunaqa taklif qildik. Rahmat, shu taklifimizni yerda qoldirmasdan uydan boshlayapmiz. Bugun intervyuni xudo xolasa. Endi uyingiz haqida, bu uy haqida sizga ma'lumot berib boshlasak.
bemalol. Necha yil bo'ldi bu uy qurilganiga? Bu uyni qurganimizga 7 yil bo'ldi. O'zlaringiz qurdingizmi? O'zimiz qurganmiz, yo'q, o'zimiz qurganmiz. Biz bu yoqqa kelib qurish boshlaganimizda bu atrofimizda umuman uylar yo'q edi. Bitta manba, bitta qo'shni bor edi-da. Atrofda hammasi ochiq dalalar, yer shunaqa joy edi. Hali uchastkalarga bo'lib berilgan, hali hech kim qurishni boshlamagan edi. Shundan bir 5 yil o'zimiz yolg'iz yashadik, bitta qo'shnimiz bilan. 2 yil bo'ldi, endi hozir atrofda qo'shnilar ham kelib, uylarni qurishib, sekin-sekin ko'chib kelishyapti. Mahallamiz ancha mana yaqinda obod bo'lib qoldi, Xudoga shukr. Asfaltlar ham bo'lib qoldi, Xudoga shukr. Shu bir 6-7 yilgacha o'sha shaharlik tuproq yo'llardan kelib ketib yurdik. Buni ham o'zimiz nimalarini, proyektlarini o'zimiz qilib, xo'jayinim bilan birga qurganmiz. Ular shu qurilishga o'zi umuman mana shu nimalarga juda o'zlari qiziqadilar ham. Qanaqadir talantlari bor mana shunaqa qurilishlarga, yaxshi tushunadilar. O'shaning uchun shu hamma proyektlarim qolaversa shu hovlini tuzilishlarim, gullar, nima qilish kerak bo'lsa, birga maslahatlashib shuni o'zimiz qilamiz, o'zimiz shu narsadan maza qilamiz. Keyin o'sha chiroyli bo'lib chiqqandan keyin o'tirib o'zimiz chizamiz birga, keyin mabki buni qilaylik, o'tgan uni qilaylik deb borib birga gullarni tanlab o'zimiz olib kelamiz. Asosan shu o'zimizni bog'imizni yaratgimiz keldi, chunki hali bor chet eldan kelgan har xil daraxtlarni juda ko'p olib kelib o'tqizishadi. Chiroyli endi ular ham o'ziga yarasha chiroyli bog'lar qilishadi, lekin baribir o'zimizni nima deydi, millatimizga xos mana shu atir gullar, keyin ularni rayhonlar orasiga rayhonlar, gupillab rayhonlar hidi kelib tursa, bitta suv sepganingiz atir gullarni hidi kelib tursa, boshqachada to'ppa to'g'ri. Endi hozir mana kuz bo'lib sal rayhonlar yig'ishtirilib qoldi, a так kelgan sal oldinroq bo'lganda butun rayhonlarni hidi zo'r bo'lib turgan bo'lardi. Opa, to'g'risi o'zini sohasida muvaffaqiyatga erishib, bu orqali jamiyatda ham eng ko'zga ko'ringan soha mutaxassisi bo'lib, ham bir boy badavlat bo'lgan insonlar haqida gap ketganda ko'pincha ko'pchilik odam aytadi, ha, o'zi erishmagan, orqasida tankasi bor, yoki otasidan yoki qaynotasidan xum-xum tillalar qolgan bo'lishi mumkin, shular hozir sarf qilib yuribdi degan fikrlar yuradi-da. O'zi menimcha bunaqa fikrlar sizga ham quloqingizga chalinsa kerak. Har qanaqa muvaffaqiyatli odamni orqasida bo'ladigan gap-so'zlar bular. Sizda endi qanaqa boshlandi? Misol uchun hozir bu suhbatimizni boshidan beryapman bu savolni. Shunaqa gap-so'zlarga o'rin qolmasligi uchun. Bilasizmi, to'g'ri, endi biznesmenlarning ham turlari ko'p. Har kim o'zini bu mana shu yo'nalishga yutuqlarga yetib kelish yo'li har xil. Lekin juda ko'p odamga haqiqatdan kimdir yordam beradi, kimdir shu turtki bo'ladi. To'g'ri. Lekin bizning hayotimizda shunaqa bir yaxshi insonlar ham bo'lgan, atrofimizda yordam bergan, lekin mablag' tomonidan yordam beradigan yoki bir mablag' tomonidan bizga katta bir investitsiyalar qilgan holat bo'lmagan. Hali aytadi-yu, biz shu boshqalardan sar farqli o'laroq o'zimizning mehnatimiz bilan shu narsalarga erishganmiz deb men bemalol ayta olaman, chunki haqiqatdan o'sha kecha kunduz qilgan mehnatimiz, keyin qolaversa o'sha yaxshi niyat, inson o'sha yaxshi niyat qilib kecha kunduz mehnat qilaversa baribir yaratganini o'zi berar ekan. Shuning uchun ham aytadi, yaxshi niyat yarim mol deb. Mana men ham bir 40 yil ishladim o'sha davlat korxonasida. Shu davlat korxonasida ishlagan paytimda ham o'shada ham eng og'ir bo'limda ishladik. Bu o'sha tez tibbiy yordam klinika shifoxonasi respublikada yagona bo'lgan o'sha tez tibbiy yordam ko'rsatadigan ko'z bo'limi edi. Ya'ni o'tgan butun jarohatlar, ko'z eng og'ir holatlari, kuyganlar, shikast yetganlar hammasi kelardi. Biz 30 kun kun-tun o'shalarga yordam ko'rsatardik butun shahar bo'yicha. Og'ir soha edi, lekin shu bilan birga ana shu yerda bo'lim mudir bo'ldim. Undan 35 yil men shahar bosh avtonomga edim. Yana o'sha 99-yilda birinchi boshlab, 2000-yilda birinchi
Шунге баравар қилиб, яна хусусий клиника ҳам очганмиз. Унда кичкинароқ қилиб очганмиз, ўша диагностика маркази қилиб, уни ўша болалар кўпроқ диагностикаси, болаларни даволаш йўналиши эди. Кейин котталарни диагностикаси эди. Цейс компаниясы бор, Германияни. Шуларни табир билан айтганда aytishgan, бу кичкина бир немецкий клиника бўпти сизда деб. Чунки ўша немецларни оборудованияларини биринчи олиб кириб диагностикасини қилганмиз. Уша ям, бізге жуде ям котта ярдам болды. Уша бірінші қадамыз болды. Секен. Кейін 2007 елі, кейін... Енді бұ ағына сәл тұрып. Әлі бұ ағына тоқталамыз. Шифокор, ұмуман, мәні қайолымды шифокор дейсі, бірінші нәбәтті тозалек, озадалек келер, оқлек келер. Мәні көре әпміз, үйізді қайсы тарафиге көзіміз түшті ем, гүллер көре әпміз, бұяғдайым Дәрлі қиш, қиш болышыға қарамасын, шүнчай күл. Бұны бағбаны енді өзіз ма? Бұны бағбаны енді бұлан чапып, қарашке, мән имканеті вақтымам етмейді әрбәтті, лекен авторы десейіз болады. Чүнкі муалифы десейіз болады. Чүнкі шүні шүтке бұны қылшымыз керей, өткі бұны қылшымыз керей деп, көпіра қазір бұлар бұлан өзімі дайым шұғыланшық вақтым йоқ, лекен Әр екшәмбі күлләрі бұш бөген байтларымды, бұ адам мазақып дам алады, бұ күлләрге қарап, ұшы күлләні, айлықсы атыр күлләні, күлі бөгеніні кесіп, тазалап. Біз өзіміз шу қожайының білен бұны яқш көрамыз шынар салан қылшке. Айлықсы райқанлы өскенде хар бірінің күлігенін тазалап тұрш керек. Бұныям хар кеч құрын чықып бір тазалап қарап. Іштен кейін вақт топасыз. Шүнге бір сақат, бір сақат, ярым сақат бір вақт топып. Шында өзім маза қыламын. Әсілі Ташкентлігімісіз? Йоқ, әсілі Фарғаналігімін, Фарғана шақырданмын, Фарғана дұғылы бұскенмін. 17 яшымда шу Алигөхке институтке оқышке кіріп кеткенімче, мәне шу қалы давам еді. Мәне кейінчелік өзімізі қарымдашымыз, мәне қожайыным қарымдашымыз, өлеге тұрмышке чықып. Ula Toshkentda turishardi. Shu bilan shu Toshkentda qolib ketdi. Ha, tushunarli. Ijarada yashagan vaqtlaridan bo'lganmi? Ha, ular endi xo'jayiningiz bu yerda bo'lsalar, menimcha o'zlarining uylari bo'lgan. O'zlarining uylari bo'lgan, lekin shunaqa bir ma'lum bir momentlar bo'lganki, ular ukalarini uylantirishlari kerak bo'lgan, shunaqa imkoniyat bo'lmagan, chiqib ijarada yashagan paytimiz ham bo'lgan. Necha yil ijarada yashagansiz? Ijarada 3 yil yashaganmiz. 3 yil endi yashamaganmiz deydi. Yashamaganmiz ham bo'ladi. Paytali kichkina bir uylar, kichkinali pechka, burjuyka pechka bo'lsa, o'g'lim bizani kravat bo'lsa, yonida o'g'limni kravati, yonida o'sha burjuyka pechka turardi-da, bitta xona edi-da. O'sha bitta xonadan kirib chiqib, ertalabga qarasangiz, bilasizmi, eshik hovliga ochiladi. Hovliga ochilgani uchun uni orasida tirqishlari bor. Qattiq suv bo'lib qor yog'ganda o'shanga bir adiala yopib qo'ylardi-da, ertalabda ochsangiz adialani tagiga qor yog'ib qo'ygan bo'lardi. Bu Toshkentda bo'lganmi shu? Toshkentda bo'lgan shu. Nechanchi yillar? 79-yillar. 79-yillar. Xuddi aytyapsiz, qishloq sharoitlarini aytyapsiz-da. O'sha nimada Risvoy tomonda shunaqa bitta qarindoshimiz uylariga ijara qilib berishgan. Sharoitlar yaxshi emas edi. U paytda uylar sotib olish imkoniyatimiz yo'q edi. Eslasangiz, sizlar bilmasanglar kerak, sizlar buni bilmaysizlar. U paytlarda uzoq-uzoq o'chirtlarda, navbatlarda turish kerak edi. Kvartira olish qiyin edi. Ochiq kvartira sotilmas edi. Hali kooperativni kvartiradirdi-da, unga bir ozgina pul o'tkazib qo'yib, bir necha yil kutardingiz. U paytlarda turar joy olish hozirgidagi darrov borib pul o'tkazib oldingiz, hozirgidagi bunaqa uylar qurilgan uylar ko'p yo'q edi-da. Juda ham turar joy uylar kam, tanqis payt edi. Shuning uchun shu bitta kichkina hovlini bitta chetini ijarada turganmiz. Hozir eslasam o'zim ko'zimga yosh kelib ketadi. O'sha paytlar. Qarang, shunaqa qiyin kunlardan chiqqan ekansiz-da. Qoyil, gap bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ham g'alib ba'zan aytishadi-da, ayniqsa hozir kelimdoq qarashadi-da, buni kimdir qurib bergan-da, buni kimdir qilib bergan-da, bular endi kelib tayyorga o'tirishibdi-da deb qo'yishadi. Keyin buni orqasida kim turgan ekan deb surishtirishadi, hali siz aytgandek yoki buni bilamiz, o'zlaricha taxminlar qilib bular orqasida kimlardir turganlarini ham aytib qo'yishadi. O'sha turganlarni hayotimda men tanimaganman, uchrashmaganman hech qachon. Shaxsan tanishmasman, lekin o'sha odamlar qilib bergan ham deb
sekin gapiraverishadi odamlar. Bemor ular endi har xil noto'g'ri taxminlar bo'ladi, lekin mana bu voqealari, bu o'tmishingizni, bu kunlarni eshitgan odam o'ziga manuncha xulosa qilsa kerak. Toshkentdagi birinchi uyingizni eslay olasizmi? Birinchi o'zlaringiz pul yig'ib, o'sha endi bir so'm bir so'm deydi, u paytda so'm bo'lganmi, tiyinmi? U paytda rubl edi. Ha, rubl, rubl bo'lgan. Rubl bo'lgan. Qanaqa bo'lgan uyingiz? O'sha xo'jayinim uylaridan biza 3 yildan keyin o'sha ukalari chiqib ketib, bizani qaytarib olib kelishgan. Biz qaytib borganmiz uyga. Chunki oilada eng yaxshi kelin men bo'lib chiqqanman. Keyin qaytarib shu qaynona qaynotalarim qaytam juda ham yaxshi inson edilar. Yo'q, men shu kelinni olib kelib berasan deb turib olganlar. Keyin yana bizni qaytarib borishgan. Keyin ana o'sha hovlida biz o'zimiz sekin-sekin birinchi oshxona qurganmiz, chunki oshxona sharoiti yaxshi emas edi. Tirishib shu oshxona qurganmiz. Undan keyin sekin-sekin o'sha hovlini o'zida uy qurishni boshladik. O'zlaringiz uchun, o'zimiz uchun alohida uy qurishni boshladik. 7 yilmi, 8 yil davomida qurdik-da endi. Bu hovli qayerda? U hovlimiz o'sha hozir Kichik Halqa yo'li deydi, Novomoskovskiy deydi. Ana shu yerda keyin 8 yilda o'zimiz uy qurdik. Bu ham o'zimiz shunaqa paytlar bo'lganki, hali uyni fundamentini quyish uchun ko'lidik-ku. Shunda o'g'lim 7 yashar bo'lgan, birga ko'laganmiz. 12 metrini o'zim ko'laganman. Biroq yetsa ishonmaydi shuni. Shunda ko'lagan paytimizda endi unaqa og'rish qilib bo'lganmagansiz-ku. 2 o'tirib uxlaganman, chunki bo'ylarim, qo'llarim qishayib qolib, yotmasa 2 kun kristida o'tirib uxlaganman. Chunki ertasiga bitim olib kelishlik kerak edi, ulgurishimiz kerak edi. Shuning uchun ham hammamiz uchalomiz ko'lab, biz ko'lab turganmiz, xo'jayinim ko'chaga tufron tashib turganlar. Mana qilib kechasi 2 gacha ko'lab 12 metr fundament tayyorlaganmiz. Bu gaplarga haqiqatan ishonish juda ham qiyin. Hozir ko'rasizlar, bu opamizni umuman qilgan ishlarini, hozir xudo xolasa klinikalarga boramiz. Va shu klinikaga borgan paytlarimizda mana shu videoni aynan shu joyiga yana bir marta o'tkazib ko'ringlar. Mana shu kunlardan, shuna qiyin paytlardan chiqilgan bu holatlarga. Demak, fundament kovlandi, uylar qurildi u yoqda. Necha yil u yoqda yashadingiz keyin? U yoqda shu mana shu 7 yil oldin bu yoqqa ko'chgan bo'lsak, demak 2005 yilgacha u yoqda yashadim. 2015. 2015 yilgacha. Ancha yil yashadik. Bolalar katta bo'ldi o'sha yerda. U hovli hozir ham bor. U hovli hozir ham bor. Bor, bor. Tushundim. Endi u yoqda juda ham ko'chada ko'chamiz juda serqatnov bo'lib ketdi. Ekologiyasi yaxshi bo'lmay ketdi. Juda ham shovqin bo'lib ketdi. Katta mashinalar o'tganda dirillardi-da. Ki oynalarni ocha olmasdik. Ertalab kecha oynada hali qora chang paydo bo'lib qolardi. Shuning uchun navaralarim bo'lgandan keyin navaralarim sog'ligiga bu to'g'ri kelmaydi. Bu butun hammasi kasallikka olib boradi deb keyin shu chetroqdan, havosi toza joylardan keyin yer qidira boshladik-da. Mana shu chetdan shu joyini juda ham havosi yaxshi. Bu hozir qayer? Biz endi lokatsiya bo'yicha keldik, geolokatsiya bo'yicha. Hozir bu Durman. Durman. Durman, ha, Durmanni ham o'sha Arg'in degan joylari. Butlarda o'sha biz kelgan paytimizda dala, atrofimizda hech kim yo'q edi. U paytda endi o'shaning uchun ham yerlari ham arzon edi. Hozir qimmat bo'lgan bo'lsa kerak. Hozir qimmatroq bo'lgan. O'shaning uchun biz sekin keyin o'zimiz loyihalarni qilib, svet, gaz, nima, kanalizatsiya bor. O'zimiz o'tkazishga to'g'ri kelgan, o'sha paytda yo'q edi. Svet ham doim o'chib qolaverardi yoki birdaniga tarqalab ketib qolardi hamma nimalarga. Gaz o'tgan edi, lekin suvni ham o'zimiz o'tkazdik. Ko'p narsani o'zimiz qilishga to'g'ri keldi. Mana hozir qo'shilarga ancha yengil bo'lib qoldi qilishga. Ular qo'shnilar bilsa bo'ldi endi shuni. Yo, bilishadi, bilishadi. Xo'p, endi bu ro'zg'or, umuman ro'zg'or tutish o'zi ko'pincha biznesmen ayol deganda faqat shu ishi bilan band, hattoki ovqat pishirishni ham bilmaydi deb o'ylashadi-da. Sizda shu qanaqa? Endi to'g'ri shu biznesmen ayol bo'lguncha ham o'sha hali aytdimki, hamma etaplardan o'tib kelganmizda, chunki shunaqa bo'lardiki, men bir 7 yilgacha kecha kunduz ketib operatsiya qilardim.
Чунки микроскопта уша жарохатлан операция қиладиган мутахассис йўқ эди. Ўшан учун ман Киевда ўқиб келганман микрохирургияга. Уша микроскопта ҳали ёрилган, кесилганларни уни бир-бирига жуда ҳам тўғрилаб тикиш керак-да, бўлмаса қувоқ қиради, у яхши кўзи очилмайди. Уни олдин шунақа бўлган. Кейин эртелаб борсам, ҳали қишайттириб шунақа тикиб қўйишарди-да, кейин яна олиб уни бошқатдан микроскопга олиб кириб тикишга тўғри келарди. Ёш катталар ўтира олмасди микроскоп кўрган олмасди. Шунинг учун 7 йилгача бир 3та кадр тайёрлагунча, энди ҳар кун 30 кун жүрсө кўпзада энди. Ўшанга кечаси у пайтлар завод фабрикалар кўп-кўп ишлашади, жароҳатлар ҳам кўп пайтда жуда ҳам. Ҳозир анча кам энди унақа жароҳатлар йўқ. У пайт ҳар куни 2-3 та жароҳат тушарди-да. Ҳали станоктан учиб келиб кирарди кўз ичига, кўк ёки бир диск учиб кетиб, қорни ўрап кетиб қоларди. Кўз ёрварарди, шунақалар кўп бўларди. Ана ўшаларни кечаси бор операция қилиш тўғри келарди. Кўпинча кечаси машина юборишарди, кетардим. Шунинг учун, биласизми, мани хаёлимда ҳар доим шу уйда овқат бўлиш керак. Болаларни боло оч қолиш керак эмас. Энди у бизнинг пайтимизда ҳозиргидек, ҳали ҳозир мана доставка қилишади, келади ёки ҳамма бориб кафеларда ўқатиди. Бунақа нарсалар йўқ эди-ку. Ҳамма нарсани уйда пиширардик, уйда қилардик. Шунинг учун ўша уйқуингиз ҳисобига саҳар туриб, ерталаб боларга обязательно нонушта тайёрлайсиз. Яна болалар мактабдан кейин ўқиш, овқат ичиш керак. Уларни овқатини тайёрлаб, қўйиб кетиларди. Яна телефон қилиб сўраларди, "Овқат едингизми? Нима қилдингиз?" Яъни ишдан йугуриб, чопиб келиб, шу пайтларда шунақа биранақа бўлиб қолганки, 1 соат ичида овқат пиширишга ўрганиш. Тез қилиш. Али баъзан ҳамма нарсани тўрғаб, тозалаб, кейин овқат бошлашади-ку. Уйдан киргандан йугуриб-киргиб бизда қозон қўйиларди газ устига. Қозон қизигунча тез ман ёғ солдингиз, тез гўшт тўрғаб ташладингиз, кейин сунисини тўрғаб ташладингиз, мана шунақа қилиб қўриб, суқ қўйиб қўйиб туриб, кейин ичишга кириб кетарди. Чунки тез пишиш керак эди-да болаларга. Ролтинлар ҳам шу менинча андозалар сиздан олинганда ўзлар. Тез пишадиган овқатлар. 1 соатда мен ош пиширардим. Шунинг учун кейин ўзи умуман мен айтаманки, агар доктор бўлмаганда ошпаз бўлсам керак эди деб. Умуман овқат қилишни яхши кўраман. Охирги марта қачон овқат қилдингиз энди? Мен тез-тез овқат қилиб тураман. Лекин менинча эслай олмадингиз ҳозир. Йўқ, мен тез овқат тураман, нимага? Чунки мана ҳозир ёрдамчиларимиз бор, лекин баъзибир ўзингиз хоҳлаган нарсани қилгиз келади, баъзибир соғинасиз ўзингиз овқатингизни. Ўшанинг учун ҳафтасига ҳеч бўлмаса 1-2 марта ўзим қилиб тураман овқатни. Яхши келин бўлган экансиз, айтып ўтдингиз ҳозир, лекин фарзанд тарбиясига қанақа вақт ажрата олгансиз? Иш кўп бўлган мисол, ўша фарзандларингиз туғилгандан бошлаб ишларингиз жуда ҳам кўп бўлган. Иш жуда ҳам кўп бўлган, тўғри. Ўша айтаман, яна ўша агар инсон хоҳласа, ҳамма нарсага улгуради. Биз қанақадирчи шу нарсаларга улгурардик-да. Ўша ишдан келганингиздан кейин ўша боланинг дарсига ҳам қарардингиз, уйим кийим кечагига ҳам қарардингиз. Мана у пайтларда ҳозиргидек осон эмас эди кир юуш ҳам, бошқаси ҳам. Ҳозир мана соп қойсаз, ўзи юб чиқаради ҳаммаси. У пайтларда юв, тозала, уни чайгин, озгин, дазмоллагин, иш кўп эди. Лекин ўша болалар билан ҳеч бўлмаса ярим соат, 1 соат ўтириб суҳбатлашишга, гаплашишга, ўзингизнинг ҳаёт тажрибаларингиз, куни бўйи нима бўлди деб гаплашишга шу қанақадир биз вақт топардик. Топ вақт бўларди шунга. Фарзандларингиз ҳам бу ҳаётда ўзларини муносиб ўринларини топган деб эшитганман. Худога шукр. Жуда ҳам ўша ўзининг соҳасидаги улар ҳам лидер деб эшитганман. Энди улар ҳақида ҳам гапириб берасиз. Хўп, бу ошхона манимча, ёзги ошхона. Бу ҳа, ёзги ошхонамиз. Hozir ish qilib syomka vaqti kelmayapsizmi bu yoqqa? Yo'q. Bu yakshanba kunlari, shanba yakshanba kunlari shu hamma nevaralar bolalar yig'ilishgan paytda o'sha hali bir grilla qilishadi, keyin baribir olovda hovlida qilgan ovqatingiz, oshingiz bir boshqacha bo'ladi shunaqa paytlarda. Shanba yakshanbalarda maza qilib, shu yerda pishirib, mana bitta o'tirib bolalar bilan endi bir maza qiladigan paytlar bo'ladi. Shunaqa. Kattakon rahmat. Keling, keling, yana xush kelibsiz. Marhamat. Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim.
uyli dizayni, ko'rinish, umuman qurilish uslubi ham, ichki tomoni ham juda ham chiroyli ekan. U qanaqa bo'lgan? Qay darajada o'zingiz boshida turgansiz? G'oyala tamomlaman. Bilasizmi, qaligi aytdim-ku, buni qurishdan oldin biz o'sha boshida o'sha proyektni qilishdan boshlab bitta proyekt qilishgan, yoqmagan, yana bitta proyekt qilishgan, yoqmagan. Bizda hamma narsani standart qilish o'rganib qolishganku, bitta odam qilsa, mana shuni olib ko'chirib-ko'chirib qo'yishuradi-da. Biz shuni xohlamaganmiz. Biz nimadir o'zimizni qanaqadir ideyalarimiz bilan bir chiroyli narsa yaratdik deb. Mana shu xo'jayinimiz bilan kechasi bilan o'tirardik, internetda bir 2000 ta, 3000 ta rasmni topganmiz. O'qilish kerak, o'qilish kerak deb, mana qilib ko'ramiz deb, uni qilib ko'ramiz qilib, o'zimizda yo'q narsalarni qilishga harakat qilganmiz. O'shanda endi har xil qurilish paytida bir mana bir tarixi bor-da, mana shu bir shu bitta перегородкамиз ham tarixi bor, chunki o'rtada beton, mundoq katta turgan ustuni bo'lgan, buni qayerga yo'qotish bilmaymiz, nima qilish bilmaymiz. Keyin o'ylab-o'ylab buni yoniga yana bittasini shunaqasini qurish kerak-da, orasini tokcha qilib qo'ya qolish kerak. Endi qildik. Endi buni qanaqadir kuchnyani, hali ovqat pishiradigan, o'tiradigan joyini bir-biridan ajratish kerak, nima qilish kerak endi. Keyin internetdan bitta stiklani mana shunaqa перегородка topganman. Keyin stiklani перегородкаni uni qilmoqchi bo'ldik-da, qarasak u sal nimaroq, bolalar uchun nevaralar yugurganda urilib boshqa qiladimi. Keyin o'yladik-o'yladik-da, a shu xuddi shuni gipsokartondan qilsa bo'lmaydimi? Qalbda gipsokartondan qilib ko'raylik-chi. То есть har bir qilgan ishimiz mana shunaqa o'ylab-o'ylab, o'zimiz nimalardir o'ylab topib, mana shunaqa qilib qilganmiz. Shunchaki ustalarga tashab qo'ymagan. Hech qachon hech narsani просто biz ustalarga yoki bizga arxitektor yoki dizayner chizib bergan narsasini qilmaganmiz. O'sha qilayotgan paytda yo'q, buni bunaqa qilish kerak, davay boshqacha o'ylab ko'raylik, boshqacha yondashaylik. O'sha chizgan narsalarni ham juda ko'pini o'zgartirib tashlaganmiz, arxitektorlarni ham qilganman. Yana keyin bir narsaga e'tibor berishingizni xohlagan bo'lardim. Bu uy 7 yil avval remont qilingan, lekin xuddi shunaqa qurilish uslubi hozir mana urfga kiryapti. Mana kundan-kunga urfga kirib boryapti. Xuddi shunaqa, mana chunki bizning qo'shnilarimiz bir 20 ta 30 ta qo'shnimizni uyini endi remontini ko'rdik, boshqa qildik. Xuddi shunaqaroq uslubda qilishyapti-da remont. Oldindan ko'ra olgan sizlarda qaysidir ma'noda. Endi hammasini hali bir-biriga keyin to'g'ri kelish kerak. Rangiga, guliga, hammasini bir-biriga moslab qilish uchun qanaqadir bir hali творческий подход bo'lganda bu narsaga. Bu borgan davlatlaringiz. Ha, bu borgan davlatlarimdan hammasidan bitta-bitta bir esdalik olib kelishga harakat qilganmiz. Endi buning ichida ba'zi joylardan olib kelmaganimiz ham bor. Ну, ko'proq o'sha borib kelgan joylarimiz. O'zi qayerlarga bormagansiz, qaysi davlatlarga bormagansiz degan savol qiziqroq bo'lsa kerak. Chunki ko'p joyga borganingizni taxminan bilaman. Endi ko'p odam maqtanadi, men Amerikaga borganman deydi-yu, men shu bilan maqtana olmayman. Aynan shu Amerikaga bormaganman. Amerikaga. Ha, Amerikaga bormaganman, Angliyaga bormaganman. Qolgan hamma davlatga borganmisiz? Juda ko'p davlatlarga ham borib kelganman. Bu ish yuzasidan, menimcha. Ko'proq ish yuzasidan, chunki biza uzoq yillar davomida mana shu har bir davlatda o'sha bo'ladigan kongressmi, konferensiyalarmi, o'sha nimalardir borib olib kelasiz-da, o'rganasiz, o'tlarda выставкалар bo'ladi, yangi-yangi metodlar bo'ladi. O'sha borib-borib, o'sha ko'rib-ko'rib, o'sha ko'rganlarimizni keyin bu yoqqa tatbiq qilib, o'sha ishimizda ham, qurilishda ham, o'sha har bir yondashda ham hammasi o'sha yerdan andozalarni olganmiz. O'shaning uchun juda ko'p dunyo kezganman. Bu xol deyiladi endi, to'g'rimi? Ha, bu xol. Bu oshxona edi, kirgan joyimiz. Men bu devorda rasmingizni ko'ryapman. Nechanchi yil rasmi? Bu 97-yilda Parijda, o'sha Montmartrda, o'sha yerda o'tirib rasm chizadigan xudojniklar bor. O'sha yerda o'tirib chizishgan. O'sha oxir paytlarim bo'lgan juda ham, chunki o'sha yili onam yo'qotganman. Alloh rahmat qilsin. O'sha paytda juda og'ir paytlarim bo'lgan. Shunda o'sha do'stlarim yordam qilishib, o'shalar yuring Parijga borib, ozgina aylanib kelasiz deb shunda Parijga taklif qilishgan. Shunda Parijda shu rasmni o'sha yerda qoldirganmiz. O'zgarmadimi?
Купрах уже был, купрах это, француз был генчу, саль француз, француз был генчу, охшат почки, андеп кулишады. Я не говорю, что я вам. А что еще медаль лаборика, ну он лаборика, мана, че был брхлин был секерек. Умана, а был... Асосилера. Асосилера. Был асосилера. Башка я на, башка дарежа лару, лекин был асосилера. Хакикаттан, мана, чун, джудеям, улобуген. Наградалар шуни учун шуларни кўп қўйдик. А, демак бу унвонлари, медаллари бир таърифлаб берсангиз, нечанчи йилда олинган, қанақа унвонлар? Мана ман бу биринчиси, бу унвон бу Ўзбекистонда хизмат кўрсатган тиббиёт ходими деган унвонни 2010-йили олганман. Албатта бу ҳам мен учун бир унутилмас воқеа бўлган, унутилмас кунлар бўлган, чунки сизнинг меҳнатингиз, сизнинг хизматингиз агар ушу баҳолаб, шуни улуғлаб, агар сизга яна унга унвонлар билан тақдирлаш сизни жуда ҳам ҳақиқатдан рухландирадиган бир моментлар экан. Мен учун ўша кунлар жуда ҳам бахтли кунлар бўлган. Mehnatingizni qadrlasa, qadriga yetsa, undan zo'r narsa yo'q ekanda. Kuch oladi-da yana shu. Kuch oladi odam ham. Mana 2019-yil bu unvon mehnat shuhrati medali. Mana muhtaram prezidentimiz tomonidan o'sha tashrifdan keyin 2018-yil shifoxonamizga, o'sha klinikamizga tashrif bo'lgandan keyin mana shu medalni o'zlari shaxsan o'sha 8-март байрамы күнләріге тоғырлап, ұшанды жүді көтті байрам болды де, үшінді тағдым қылдылы. Уям, ман үшін бір күтілмаген бір вақия бөгенде, ман бір нечі күн өзімге келамаген ма, құрсанчілігімнен, чүнкі келіп, көріп, ұша қыған ішларымызды, шына қабір үйқары баға берділі, шына құрсан болдылы, яна медаллар білін, шына ұнуанлар білін, яна тағдырлегенлерден, ма өзімі бір осман көчіп шық кеткендік, жүдейін бір бақтияр ұшы байтық сопладым. Бұям ақыттан жүдей көтті бақт, шына қылып, ман ікіті олдыңге ба қазірге президентларымызды құлларын алышке, و اولادم شنا قنفرانر آلش که میاسر بگم بر جد بختی انسان من خصاب لی مازم. ایله هم دام لی بودم. ایله. پویان من چی یقنده؟ بو من یقنده. اش من بس خازر گونده تبی توریسم جد رواج لان باره ابته و تبی توریسم اساتساتسیم موجود. اولاد جد کوب خازر یخشش لرکش ابته. من اشو تبی توریسم بلند بزنم خبرگاری کلام زد. من اشو یونالش ده. Ошо чет элден келадиган беморларни бу ёққа жалб қилиш, уларга ошо ўзимизнинг хизматимизни кўрсатиш, ҳақиқатдан биздаги бўлган яхши нарсаларни уларга кўрсатиш, биз ҳам булар билан шу йўнашда ишлаяпмиз. Мана шунинг учун, мана шу қўшган ҳиссамизга баҳолаб, мана куни кеча мана шу бир 90дан ошиқ одам мана шу унвонларни олишди, шу медалларни олишди, бу ҳам ўша қўшган ҳиссалари учун деган ونوان بیام. بیام البته خازش گویند اش تبیات خودم لارن یعنی رخلان دردیگان یعنی هم یخشش لش که یعنی هم اش کورس دادن خدمت مزه اش دنیا استاندارد لاره جهان استاندارد لاره درجه سی که آلب چشکه بیام بر یخش ترد که. البته. این دمانم چه اوزیت ویدگی مینی آفیسه آذر شنگه چکامش. زده کوپراتی من قا من کارتین گالریه ام از بار بو خام ماسه نمادیده افترسکی رابطه من بو اسفندیاره که هم از اون افترلار بار چه تیلن کی گلریم بار؟ یو بو اون مزنه شد جدیم چرا لیکن بو حقیقی زور اوزن نمادید افترلانشی من به اسفندیار پستیم کردیم شوشتر کارتینال شکوب نورانی که بود اسفندیار کارتین گالری سخماس بود دمای کافیس آها بو آذر ویدیوی کیچی کافیس ویدیوی کیچی که نه آفیس ماست بود تا اونجا کوبنچه
келіп, кечқұрынлары отырып, хамадан тинч, пастыгы телевизор авазы, ішнарсасыз беймалал отырып, ішлейдіген жаймыз, гаха маман, гаха... Хожайырмам, чықып отырып шутты, өзларына базан ijodlarini qiladilar. Bular ham juda ham ko'p kitob o'qishni yaxshi ko'radilar. Mana shu bizani kitoblarimiz endi bir nimasi bu. Bir qismi. Bir qismi. Endi ko'p hali sobranie sochineniyalar bo'lardi, ko'p tomliklar. Ularni biz hammasini yana pastda yana joyimiz bor o'sha yerda. Bu endi ko'proq o'qiydigan kitoblarimiz, yana o'zimizni o'sha sohamizga mos bo'lgan boshqa kitoblarimiz bor. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Nabiramiz. Nabiramiz. Yo'lda foydalanadi. Foydalanib turadi. Bulardanmi? Nabiramiz ha, pianinoda o'ynab turadi bir. Kelib. Rahmat kattakon. Mana mana shu kartinaga qarasangizchi, buni Isfandiyor Haydar, buni avtorski ishi, o'sha chet elga hali bir tursaga ketib qolib, anchadan keyin qaytgan-ku bu odam. O'sha ketishidan oldin chizgan rasmi bu insonni qanchalik ruhiyatiga bog'liqligini ko'rsatadiki, mana shu rasmga mana har xil nur tushirib qarasangiz, har xilda buni ma'nosi har xil chiqadi. Mana bunaqasiga qarasangiz, narigi tog'larni ko'rasiz, u yerdan chiqib ketayotgan quyoshni ko'rasiz. Agar bu yoqqa o'tib, mana bu yerdan qarasangiz, boshqacha mana butunlay boshqacha, mana bu oldingi tog'larni ko'ryapsiz, tog' qanaqa chiroyliligini, tog'dagi har bir relief ko'rinyapti, quyosh bu yerdan chiqib kelayotganini. Hatto suvni jilosi ham har xil ko'rinadi-da. Chunki o'sha ruhiy holati juda ham zo'r bo'lgan paytida chizgan ishlagan ishlari tepada ko'rganinglar o'sha keyingi qaytib kelgandan keyin shuning uchun u yerda qanaqadir bir ruhiy holati juda zo'r masligi ko'rinib turibdi-da u boshqa kartinalardan. Lekin haqiqatdan unda ham baribir bor. Mana bu ham mana shu kartinaga ham qarasangiz har xil burchganda har xil holatni ko'rasiz. Ana qarang, mana bunda hozir qanaqa bulutlar chiroyli ko'rinyapti, pastlar ko'rinyapti. Ana bu yoqdan qarasangiz, mana endi qarasangiz, asosan tog'larni ko'rasiz-da, oldinga chiqqan ana ko'm-ko'k oldindagi archalar, o'sha ko'm-ko'k daralarni ko'rinyapti, daraxtlar ko'rinyapti, turli boshqacha. Charchab kelgan paytingizda-chi? Mana shularga uzoqdan yoqib qo'yib qarab tursangiz, o'zingizni xuddi o'sha joylarga borgandek, o'sha yerda turgandek ko'rasizlar. O'sha paytdagi narsalar sizning ruhiyatingizga shunaqa ta'sir qiladi, shunaqa ruhingiz ko'tariladi, ruhan juda ham yaxshi dam olasiz. Shuning uchun ham mana shu kartinalar uyda bo'lgani yaxshi. Rassomchilik ham bir katta bir iste'dod talab qiladi ekan. Juda ham. Chunki bu o'sha yetkazib berish mana shu o'sha ichki kechinmalarini, tuyg'ularini yetkazib berish, shunga qaraganda u faqat tog'ni ko'rmasin. Qaraganda u o'shani ana shu ichki kechinmalari, mana shu tog'lar nimalarni ifodalayapti, nima ma'nolarni beryapti, bu butunlay boshqa narsa-da. Sizning ruhiy holatingiz butunlay o'zgaradi. Mana shu ikkita ko'p mana shu ikkita kartinaga ko'p qarab o'tiraman men kelganda. Ikkita paytni ifodalagan. Umuman juda ham yaxshi rassom shu odam, juda talantli bir odam. Juda hurmat qilamiz, ko'p asarlari bor bizda shu odam. Opa, mustaqillikning ilk yillarida juda ham bir ahvol qiyin bo'lgan va aynan shu sizning sohangizda misol uchun shifokorlar bu yerdagi vaziyat og'irlashganligi uchun ishini tashab-tashab boshqa chet ellarga ketgan deyishadi. Shuning oqibatida juda ham bir kuchli o'zini shu mutaxassislari, ishini mutaxassislari bo'lgan odamlar O'zbekistonda qolmagan o'sha paytlarda, qolgan ham kam qolgan deyishadi. O'sha vaqtlarda qanaqa yo'l tutgansiz? O'sha paytlari juda ham og'ir paytlar bo'lgan. Hali pul almashgan, so'm kupon bo'lib qolganda, so'm kupon, tushunasizmi? Biz 700 so'm kupon olardik-da oyligimiz. U 7 dollar edi. Endi u qanaqa qilib hayot kechirib bo'ladi u 700 so'm kuponga? Birdaniga hamma narsa narx oshib ketgan, keyin juda ham ko'p narsalar yo'q edi.
Куб жолар бекилип кеткен, куб магазинлар кирсеңиз, шунақа аянчли магазинлар бош эди да, мана ану детский мир магазини бор, шунга борсеңиз, ошо пештахталары ҳаммаси бом-бош эди. Умуман ҳеч нарса йўқ эди. Шунда энди ҳақиқатдан энг қийналган мана шу интеллигенция бўлган, яъни шифокорлар ва ўқитувчилар. Мана шу ойликка ишлайдиганлар жуда қийналган. Шунда ҳақиқатдан кўп одам ташлаб кетишга мажбур бўлди. Нафақат чет елге, ўзи просто мана шу медицинадан ташлаб кетганлар жуда кўп бўлди. Чунки кўплари ўша сода-сотиқ ўтиб кетди. Чет елге бориб, товарлар олиб келиб, бутта олиб келиб сотиб, ўшандан кейин ўша бозорлар пайдо бўлди. Олиб келиб бозорларда сотишиб, ҳали кандидат наук, доктор науклар ҳам бозорларда туриб нарса сотишиб. Жуда ҳақиқатдан интеллигенция хор бўлган пайт бўлди ўша пайт. Ko'pchilik buni eslash xohlamaydi, lekin biz shu davrni ko'rdik, shu davrdan o'tdik. Chunki shunda meni bir-ikkita yaxshi ko'rgan, yaxshi shogirdlarim ham juda ham zo'r-zo'r kelajagi zo'r bo'ladigan shogirdlarim edi. Ushlar ham tashlab ketishdi. Shunda bir amallab har nima deydilar, motivatsiya deydi-yu, har hafta yig'ib doktorlarimni o'tkazib, hech qachon ilmi bor odam xor bo'lmaydi. Mana ko'rasizlar, hali hayot o'zgaradi, hali vaqt keladiki, biz ko'tarilamiz. Ilmi bor odam xor bo'lishi mumkin emas, bu vaqtincha narsa. Hech qachon hamma joyda yozilgan, hadislarda ham yozilgan, hech qachon ilmi bor odam xor bo'lmaydi deb ularni bir amallab shu har doim motivatsiya qilib olib o'tirardim. Endi o'zimiz oilamizda ham shunaqa qiynalganimizdan keyin nima qilasiz endi? O'ylab-o'ylab Мен өзі мәктәпі алтымдар білен бітірген, мен имтиязы бітірген, мен өмімен әлі сода сатығын, мен башқа тәдбіркарлығын, мен еш нәрсі білмәсідім. Өмімен үшінчен бе оды бұл тұғырды. Лекен, өші пайтты, мәжбүр болдық ойлап көріп, өші махалламызды, өзімізі гаражымызы ремонт қылып, бірінші үшінді әлі коммерческий магазин дейлерді. Кішкені коммерческий магазин өткенміз. Ўша коммерческий магазинга бориб, кичкина-кичкина фирмалар бўларди, бозордан нарсаларни олиб келиб, шунда ўғлим мактабни битиротган пайт, у ўртоқлари билан битта стол қўйиб берсангиз, биз ўшанга нарсалар қўйиб сотардик. Шунда чет елдан энди ҳали жвачкалар, ҳали шоколадлар шунақалар олиб кириб, олиб кела бошлашган, мана шу нарсаларни сота бошлашган. Мана шунга битта столга эслайман 5 мингга бориб bozordan jvachka shokoladlarni olib kelib berganman. Keyin u sotganda yana ko'paytirgan, yana uni ko'paytirgan, keyin keling magazincha qilamiz deb shu o'g'lim bilan o'sha magazinni keyin qilganmiz. Nechanchi yillar endi bu? Aniq yili. Bu 92-yinchi yillar. 92-yinchi yillar. Mustaqillikning ilk yillari. Ha, 92-93-yinchi yillar o'sha qiynalgan paytimiz. Keyin o'sha magazinni ochib, keyin o'sha magazinda savdo-sotiq qilishardi, bolalar kechgacha ishlashardi. Мен кечқұн іштен келіп, ұша 9-та, 10-та операциямдан кейген келіп, ұша магазинні ічіні ұнайлы ойналы полкалары барады, арқасыға ойнақыған полкаларымыз енді ашық көчі, чәң болады. Кечесі ұша 1-2-лі кечен қамасыны тазалап, ұ балар қысап кітап яқшы білішмейді, ұ фақыт сатады, жұнағы азып бөшады. Мен келіп, яны оны қысап кітапыны қылып, o'rniga sotilgan narsalarni o'rniga yana vitrina qilib qo'yib, hisob kitobini qilib, bolalarga yana jurnallarga yozib berib, kechasi shu 2-3 larda keyin yotardim. Yana ertalab o'sha 6 da turib, 7 dan oshganda ishga chopib ketardik. Chunki Novomoskovskiy Chilonzorga yetib borish uchun ancha vaqt kerak edi. Shunaqa qilib bir 3 yilcha ishladik. 95-yinchi yillargacha. Ha, 95-yinchi yillargacha ishladik-da, o'sha paytlargacha keyin shu oilamizni shunaqa qilib tebratib, ozgina pul ham yig'ib, keyin firma ochdim. Firma ochib, o'sha firmani ham ozgina o'sha savdo-sotiq tadbirkorlik qilib yurg'izib, sekin-sekin pul yig'dik-da. O'sha 99-yinchi yili o'zi eskidan shu orzuim mana shu baribir ham xususiy qanaqadir klinika qilishimiz kerak degan. Shunda kichkina bir klinika ochdik. Uni ochishi ham o'zini bir tarixi bor, chunki bizani shunaqa bir kelishgan joyimiz bo'lgan. Mana Fyodorov Svetoslav Nikolayevich Moskvada o'sha mikroxirurgiya markazini yaratgan. Umuman meditsinani dotatsiyadan emas, foyda keltirishi mumkin bo'lganini
Шу уже алдинге эссерге, яки уже кинге сингеги чундырган адам буген. Шуляна кызлар барады, Юля деген кызлар билан бізе. Ман уз оман хар елі бір мәртті 90-нчы йилдан барып, уже Федоров клиникасыге 10 күн барып органып келардым. Уже органген нәрсам келіп кылардым. Уже қанағы дости алақаларымыз барады, ортақларым барады. Кейін шулар манам келішіп, 2000-чы йилда бізе клиника бутта уша микрохирург марказини филиалини очмоқчи бўлганмиз Тошкентда. Унга биз ҳамма нарсаларни келишганмиз, бориб уша съезддан кейин Фёдоровни Протасова деган уша қишлоғига бориб, ўтлади переговорлар қилиб, мен хурсан бўлиб келганман, келиб кредитларга қоғозлар нималар ёзганмиз, ҳаммасига ҳаракат қилган жойимизда. Уша йили Федоров биз бориб келгандан кейин 10 кундан кейин уша вертолетда халок бўлди. Халок бўлгандан кейин, кейин биз додираб қолдик, нима қилиш билмей қолдик. Улар энди қўллаб-қувватламоқчи эди қизлари билан, у нарса бўлмагандан кейин ҳайрон бўлиб қолдик. Уша пайтда уша эксмир лазерларни Ўзбекистонга олиб келмоқчи бўлганмиз. 2000-чи йилда. Ҳа-ҳа, ўшанда кейин биз уша кредитларимизни олиб, балки қилсакмикин деб кредитларга ўша Милли банкка кредитларга қоғозларимизни берганмиз. Ўтдан қоғозларимиз чиқидиган пайтда бирданига ўша кредитлар тасдиқланган эди. Ўшанда энди сизлар пайтларни эслейсизларми йўқми? Дефолт бўлган. Бир кунда доллар 230-дан 690-га чиққан. Мана кечқурун 230 эди, эрталаб 690 бўлган. Энди албатта у кредитни қайтариш, валютный кредитни қайтариш катта муаммога айланган. Шунда жуда кўп одамлар пулини йўқотган, пулига куйган қанча одамлар. Ўша конвертация берганлар чиқара олмаган. Шунда биз ҳам қўрқиб кетдик-да, кейин ўша кичкина диагностикага олиб келинган нарса билан 2000-йилда кейин ўша кичкина диагностика клиникаси очиб бордик. Катта клиникага кредитга отказ қилдик, чунки қўрқдим, уже бу нарсани уже биз қайтара оламизми, қопла оламизми деб ўшанда тўхтаб қолдик. Қанча кредит олмоқчи эдингиз? Ўшанда 600 000 кредит олмоқчи. 600 000 доллар. 600 000 доллар. Диагностика марказингиз қаерда эди? Ўша ҳозир борми? Ўша йўқ, ҳозир уже нима қилиб кетганмиз. У 3 хоналик квартира олиб, Чилонзорда. Ўша Фарҳод бозори тўғрисида эди, ўша 3 хоналик квартирада кичкина бир ўша Цайс компаниясидан келиб этишган. Сиз кичкина бир немецкий клиника очиб қўйибсиз деб. Ўша жуда ҳам яхши диагностикамиз бор эди, болаларни даволаш методларимиз бор эди, катталарни ҳам диагностикаси. Умуман амбулатор даволаш кичкина маркази қилганмиз. Ўша анча йил бизни қўллаб-қувватлаб турди, ҳам анча йил болаларни ўша янги методлар билан, ўша Ўзбекистонга биринчи магнитостимуляция, электростимуляцияни ҳам олиб келганман ўшанда. Ўша болаларни зони кўра олмаслик, миопияни даволаш, ўшанда биринчи ўша компьютерни программаларни олиб келганман. Мен ўша 2000-чи йил олиб келганман. Уни ҳозир ўша 20 йилча ўтди, энди ҳозир кўпроқ татбиқ бўлди, лекин биз буни 20 йил олдин олиб келиб қилганмиз, биринчи бошлаганмиз шу нарсаларни. Диагностика марказини тақдири нима бўлди? Энди кейинчалик биз 2007-чи йилга бориб, ўша фикримиз ўша эксмир лазер марказини қанақадир ўша орзу бўлиб қолди-да, ҳар хил йўлларини қидирдик-қидирдик, 2007-чи йилга келиб шунақа имконият бўлди, кредит олиб ўшанда қилиш мумкин, тадбиркорларга азгина йўл очила бошлади-да, кейин кредитлар бера бошлашди. Шунда ўғлим яна кредит олиб шу нарсани қилсак бўлади. Келинг қилиб кўрамиз деди-да. Ўзи кўпроқ мани шунақа кўп машқа енгенги диалоги шу ўғлим кўпроқ ёшлар энди баъзи нарсалардан қўрқмай тезроқ решение қилишади. Биз сал эҳтиётроқ бўлиб турамиз. У келинг шуни қиламиз, қўрқмай яхши бўлиб кетади деб манга далда бўлди-да. Кейин шунда 500 000 кредит олдим 2007-чи йилда. 500 000 доллар. 500 000 доллар ўша эксмир лазер маркази қилиш учун. Уни учун ўша Республика микрохирургия марказини 2-чи этажи бўш эди. Ўша қурушган пайтида шу мана шу эксмир лазер учун қилишганди, лекин кейин пул бўлмаган, кейин ўша аппаратлар бўлмаган, жиҳозлар бўлмаган, номи микрохирургия маркази, лекин ўша нарсалар йўқ. Улар мана шу хизматни кўрсатиш олмасди. И бошқа жуда кўп диагностика аппаратлари ҳам йўқ эди.
Кейін бізі шу нәрсаланы оп келіп, ұша дәулет вақсусы шерекчілігін шу нәрсаланы бірінші бізі бошлаген біз ұша 2007-ші еді. Демек бұл толық қызыки болмаған ұша бәді? Йоқ, арендеге ағамыз. Ұша бітті тәжін арендеге алып, ұша хама нәрсан жұқазыланы оп келіп қойгамыз. Ұша пәтті оп кегеме бірінші көз томографларын оп кегеміз. Уж эксимер лазер, уж янгеларын оп кеп, диагностика көз орқасыдагы лазер, томаныгы лазер. Уж этіні хама диагностика ва жарлахлык абаратлары білен толғызып, уж микрохирургияны қанқадыр толық хама томанынан ярдам көрсетті алыш имкионияды, ена кенгеген. Шу бізан қысапымызге кенгеген де, бізі шынақы бір-бірімізге ярдам беріп, шында шлегенміз. Уларам кесалан башқа... Dolatlagi jo'natish kerak bo'lmagan, o'sha yerda o'zida diagnostika qilib, o'sha yerda o'zida bitta korpusda o'zida yordam qilishgan. Ularga ham yaxshi bo'lgan. Biz ham o'sha yerda 10 yil ishladik. 10 yil. 2017 yilgacha. Ha. Endi buni ham bilasizmi, o'sha har bir ish boshlaganimiz o'zidachi qanaqadir bir qiyinchiliklar bilan boshlaganmiz-da. Oson bo'lmagan. Hech narsa oson bo'lmagan-da. Hozir eslab kulgun qisdi ba'zan etishadi-da. Kimlardir, a, qilib bergan yoki katta mablag'i bo'lmasa qilib bo'lmaydi. Yo'q, shart emas katta mablag'. Agar insonda sabr-toqat bo'lsa, yaxshi niyat bo'lsa, mehnatdan qochmasa, harakat qursa, hatto mana toma-toma degan suv toshni teshadi deydi. Odam ham agarda shunaqa bir qaysar, uporni bo'lsa, qila oladi-da shu narsani. O'sha birinchi, o'sha kichkina joyni diagnostikani ochgan paytimizda ham, ha, bor pulimizni ishlatganmiz. Шонасма, ачылыш марасымын қылышымыз керек, енді азгені бұл сәйім ош қылып, башқы қылып, ачылышымыз керек, құдай кішкене қылып десек, пүліміз қолмаген. Умуман? Умуман пүліміз қолмаген. Хазыр айтшыкен сон, отырпымызды, бір суман пүліміз ең. Ақырғы пүлілерімізге, ұшы ішіге, қамма керейлі бөген, жүхазлар, қамарзан алып қой бөгеніміз. Енді ачылышымыз керек. Шында біті кесал кіріп келді де, кіріп әрәткеніңіз үші әрді. Кіріп келді де, ой аппараттейлі қамас бар екен, ұчылға кені кәсілі, маң көріп қойылы деді. Кейін біз әйтті ке, ек, біз қалы іш башламадейік. Қалы лицензиямыз енді оламыз. Қалы ұчылыш қымадейік. Бұзыр ұчылғанымыздан келесі десек, қам аппаратты сұрыпты, доқтыр шөпті бұлса. Көріп қойырмейсі Келін көріп қай қалайлық, мән шүттен шу адам бізден нараз бұл шық бетмесін. Мәлі көріп қалайлық. Бірінші мүджазды енді? Бірінші мүджазды енді. Келін шу баланы ап кіріп диагностика қылдық, көрдің, керек дарыланы яз бердік, диагностика қойыпты. Енді біз бұны қалыс просты қылдық, енді біз қай пүл мүл алыш нәріміз еңді. Шында ұғырылды кіріп Оны арқасыдан, зәні, қардамызды дағыланы бір әдіген, өзімізді бір яқшы бемарымыз барыды. О кіріп келді де, келіп, сілі клиника шынаққа ашуа кенекен сілі, іштім шыны. Яңгі жөгіп зәм қысамызды қошилек, деді де, кіріп, 50 доллар ташап шығып кетті. Қарай? Құрсан бұп кеттік де, ұшып айтты, біләсімі, 50 долларге бар біті қойасы болады. Кеп құрсам бұп кеттегді, ана құдайым өзі ет қызды дедікті. Кеген тез қаны базар қылайлық, ұқылайлық, бұқылайлық кеген өйге келіп, пүліміз қамады. Мәні қызымы бір адады, пүліға деген адады барды, пүшіқ дайым пүліға арды. Пүлім қамады, кемі пүлі бар, кемі қатке еғген залачкасы бұл сап жақсын дедім. Біз құдай қылышымыз керек. Шында қызым, апа растан пүліз еғмі? Еғ, пүлім еғ. Сәсен бүліз еңі? Йоқ, десем, кіріп кетті де, ұям заначкаларына, қамма заначкаларына өп шығып еғішті, шы білән, кейін бар базар қылдық, кейін әртесіге құдай қылып, ұзы қыттандыр шына нәрселер еғіліп-еғіліп, ең бітті кәс алымыз келді де, мевелер ташап кетті бізге. Шына қылып, көпчілік, әлік кішілік, дәсірқан өзіп, аш қылып, ұша домдегі адамларынан шақырып, ашылыш марасымын қоямыз. Енді Бұл кейіншелік үші 2007-ші елі ұшаны башладық, енді 2008-де ашылышымыз керек, енді әлі кредит алғанымыз, кредит алыш үшін, яна
Endi bu juda katta pul edi o'sha payt. Men savol bermoqchi edim. Bu 5000 dollar shunchaki berib yuborishmaydi-da yoki nimadir zalog qo'yish kerak bunga. Albatta. Endi unga hamma yo'l zalogga qo'yib yuborganmiz. O'sha Novomoskovskiy uyim ham zalogda. Yana bitta o'rtog'imizni kvartirasini ham qo'yganmiz zalogga. Hamma narsani zalogga qo'yib yuborganmiz. Apparat 6 oylik o'sha kredit срогimiz bitishga yaqin bo'lib qoldi. Apparat kelib Фарм комитетта утуп рухсатнома оламаяпмиз. Иш бошлашимиз керак. Уни учун жуда ҳам фарм комитетта шунақа бир хусусият бор, чузиб, узоқ қанақадир баҳонали қилиб, қийнаб бериш одати бор. Билмадим, балким энди ўзгаришар. Лекин жуда азоб бўлганди. Ўша компанияни ўзи ҳам ўша регистратсиядан ўтқиза олмаган, роса қийналган. А бу ерда уже 6 ойгача ҳар ой бизга ўша процентини тўлашимиз керак. Энди тўлаш учун ўша пайтда ўғлимми ресторатор кафелари бор эди. Ўша неч пул топса менга келади-да, хафа бўлманг, мен қўрқманг, мен тўлаб тураман процентингизни деди. Қанча эди? Ҳеч нарсага кетқизмаймиз. Энди ўшанда 7000 доллар эквивалентида сомда тўлаймиз, эквивалентида-да. Уни ҳар ой энди қарз оламиз, оғлим пулни кетқизади. Ҳеч нарсага ишлатмаймиз. Фақат бир ой пул йиғамиз. Ҳатто биласизми, ҳеч ким ишонмади, мана шу ишим яхши бўлиб, очилиб ўша нарсани кейин окуп чиқиб кетишимга ҳеч ким ишонмади. Ҳатто ўзимиз бухгалтеримиз ҳам, фирмамиз бухгалтери ҳам келарди-да. Вой, энди нима бўлади? Қанақа окуп чиқиб қиламиз? Сиз ишонасиз, шу бўлармикин? Деб у ҳам шунақа гаплар гапириб кетарди-да. Яқин-яқин ўртоқларим ҳаммаси келишарди, менга сачус қилишарди. Нима етмаётди сизга, нима кереги бор эди? Бошингизга шунча ғалба қилиб, бу энди қанақ қилиб буни қоплайсиз? Бу ҳамма нарсадан айриласиз-ку, деб алек. Ўзингиз ҳам жойсиз ҳам қолишингиз мумкин бўлганда. Дўстлар мана шунақа кетишарди. Шунда айтардим, ҳаммаси яхши бўлади, ҳаммаси бўлади, кўрасизлар. Зўр бўлиб кетади ҳали. Қанақадир o'zimni ham ishontirardim, atrofdagilarni ham ishontirishga harakat qilardim. Hatto oilamizda ham o'g'limdan boshqa hamma shubhalana boshlagandi. Nima keragi bor edi, nima qilamiz endi deb vahimaga tushib qolishgan. Shunda shu bitta ikkalamiz shu yo'q bo'ladi, xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi deb turib olganmiz. Keyin juda og'ir moment bo'lganki, 21-da biz borib pul birinchi Асоси ўша нимани кредитни ёпишимиз уже бошланди. 6 ой ўтиб бўлди. Ҳали апаратларнинг разрешениеси чиқмади фарм комитетидан. Биз ҳали лицензия олмадик. Душанба куни Москвадан докторлар келиш керак, биринчи операцияни ўтқизишга, ўша мастер-класс ўтқизишга келиш керак. А жума куни, ўшандан 4 кун олдин, жума куни мен ҳали фарм комитетида турибман. 6 ойда ҳам чиқиб бўлмаган, ярим йилда. Чиқиб бўлмади. Энди ҳаммасидан ўтиб, энди охирда сертификат ёзиши керак бўлган этапида ҳам ёзмай туришибди-да. Душанба куни лицензионная комиссия. Мен шу 2 кун ичида ҳамма документ олиб бориб лицензионная комиссияга топширишим керак. 6 ой шунақа қийналганмиз. Улар айтиватди, "Йўқ, бизда ҳозир текширув бор, комиссия бор, у бор, биро ёзиб бера олмаймиз" деди. Тушунасизми? Мен ҳолатим ўша жума куни ҳеч эсимдан чиқмайди бу ҳолатимда. Ўша фарм комитетида турибман. Кўзим олдига келтирибман. Агар, демак, ҳозир буни қилмасак, демак, душанба куни улар келиб қайтиб кетади, ҳамма нарса тўхтайди. Чоршанба куни мен бориб пулни тўла олмайман, демак, биз банкрот, демак, банк апаратни ҳам олиб қўяди, ҳамма жой пенияга киради, томон биз томон бўлдик. Тўғри, уйсиз ҳам қоласиз керак бўлса. Ҳамма нарсасиз қоламанда. Ана ўша ерда ўша қанақадир бир одам айтувди, духингиз қаттиқ экан деб. Бунақа ишларни қилиш учун инсонда фақат фикр бўлиш керак эмас, дух ҳам қаттиқ бўлиш керак шу. Мана шу духим ёрдам берди шекилли. Нима қилдингиз? Хўп, ўша вазиятда. Ўша вазиятда энди мани бошлиқни олдига киргизишмаяпти. Ўша управленияларга тушунтиряпман. Йиғлаванман, гапирман, ҳеч ким тушунмаяпти-да. Кейин ўша секретарини ҳам чат бошлиғини эшигини очиб кирдим. Яъни ҳеч ким етиб бермаганман, биринчисига етиб беряпман. Ўша пайтда Хабибулла Каримович бошлиқлар, ҳозир бошқа одам,
Рад ишина очиб кирдим. Оркамдан вали бралин башқалар ҳаммаси югуриб киришди. Кириб ё чиқинг, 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 ўзингиз басин, чиқинг, чиқинг. Ёрга чиқмайман дедим. Ман сизга ҳолатимни тушунтиргани кирдим. Хабарлар гани шу тушунтиряпман. Мана шунақа шунақа шароит. Мана 6 ойдан бир юрибмиз. Шунақа, шунақа ҳамма шароит жуда ҳам оғир аҳволдамиз. Агар шуни қилмасак улгурмаймиз. У лицензия бир ойда бир марта бўлади. Ўша пайтда энди ҳозир Худога шукр, яхши. Ҳозир у ман зўр пайтда ҳозир мана борас топширас 2-3 кунда ҳамма решениялар ҳам олас. У пайт оғир эди. 6 ой кутганман деяпсиз, қаранг, ярим йил. Миздраф ҳам ўша лицензияни бир ойда бир марта йиғлардида. Бір айда бір мәттегіне ол олар дейсі. Яна, үлгірмә дейсі мен, кейін бір ай қап кеттізді, бір ай ұтыру расты. Хазіргі дейкен шарайды үйгейді дейімді. Яна, өлі, нама кәп, нама кәп дейді, мән шынақы шынақы адып түшіндірді. Еғіліп түшіндірген бі сөйкен, жақыр білім? Йо, мән ілтімас деп өзімі басып, яшылап, мән ілтімас қығаны кердім сізге, шарайдымыз шынақы болып қалды, ярдан берейін, ілтімас. Десем, қанун дәрежесі де қал қылшады деді. Айттым, менің қанун дәрежесі де сұрап тұрмын, қаман нәрсе тәуір, фақат язып беріш керек. Бізді қазір комиссия язып бір амеймен дұрды, тәйір сертификат. Әгер язып берішсе, мен ішім бітеді. Мен бүгін үйгір барамын, ертеге қамасын миздрафтанам, майлық береміз дейші өтті, ярдан береміз дейші өтті, фақат обармасам болмайды, қаман нәрсем тәйір дұрды. Сам қарады, управлений башқалары ем. Звердим пет да успокоит цикли, давай чекин да да. Ја карасам, ја чекин да оте ден да. Мани ги апмеш не оптичким. Шунда али го одам колу на силта пташадам да. Сиз мани чун чекин ги, он токуз мин долар сап кои ман сразу успокоит цикла ман да. Чуки ман чаршам ки толешам ги ребу не да. Ма катал толи ман бу да. Шунда огрелдам де. Худа шахт ман да да. Хам масан јашли бна кумахчидам. Мен илтимос қилдим, мен тушунишга ҳаракат қилдим, лекин сизлар мен тушуниш ҳоламаяпсизлар. Демак, дедим, менам дедим, бошқача йўл тутишимга тўғри келади дедим. Бўлмайдими дедим, ёрдам бермайсизларми дедим. Демак, менам дедим, душанба кунидан бошлаб йўқотадиган нарсам йўқ дедим. Илоҷи борича дедим, ўша ҳукуматга чиқаман дедим. Ҳар бир қиган қадамим мана шу 6 ой ичида умуман ўша бошлаганимдан бери 1 йил бўлган бўлса, ҳар бир қийналганларим, қайси қадамимда ким қанча сўради, қайси қадамимда ким мани қийнади, ким керак эмас нарсаларни талаб қилди, ҳар бир қийналган нарсаларимми дедим, али хаждени помоком дегани, ҳаммасини манам бориб этаман, тадбиркорларга ёрдам, очиқ йўл деганлар олдига бораман дедим. Барып, оша ешегін тегеке ятваламан манам, дедім. Енді манам арқыға қайтмейман, дедім. Енді манна қафа болмайла, дедім. Сізі қоластыз дегіләне ем, башқасын ем, хаммасыны етаман барып, дедім. Мәжбур болдым шына қатышке. Кеген тоқтап қалдырлы де, чақыр, мана оша сертификат әрделін башлығыны чақырген, деділе, келді, шам, ертасыге шам бі. Ертеге ішке чықып, бұлығы язып берілі. Немеге мән чықшым керек, ертеге мән дам аламан дейді ол. Қарай. Умуман, умуман... Хайат, маматез қал болады. Тақтырызге... Ішкім шүмші қалам еді. Өші де? Ен, әлі қалаты көріп тұрттілі ел. Кеген үнге қарап, кеген қалаты көрмей апсыламан деп, енді бір қырық ұрш берділі оланы. Шымылан кеген ертесіге келішті. Ертасыға кейін ұшы сертификатларын язып берішті, сертификатларын олып, чоп, мизрафке бардық. Мизрафты келеген, ялап, ялынып, ілтумаз қылып. Оман, шамбы, як шамбы ұшы, мен рахмат ұшы болы ішке чықшып, документларын дәрліп, дүшам күні столге қойшты. Дүшам күні біз мехмаларын күтіп алдық, екке чықпайды лицензионы комиссиядан, өттік лицензия алдық. Ұшы пайдды, лицензионный отделы башлықлары бар, Фархат Илхам түшінде қарап, документлеріні қарап, қарап тұрып, марашынша документті, қарап тұрып етілік, бұны мәге керек, бұны мәге керек, бұны мәге керек, ақыры мәңге үтуаттылы. Сізді справка, тоғырсы деге справка ем бар екен деген. Справка о том, что есть справка, тоғыз ұлбаса қасы есіп күлгерлі.
Shu odamlar talab qilganidan majbur bo'ldik shunaqamasini. Oltoy yig'ilganda bemalol. Shunchalik qiynalib o'sha paytda bo'lganda bu narsa. Aytaman, hozir juda ham oson. U yer bilan osmoncha farq bor-da hozir. U payt juda ham azobida. Yana xudoning ishlari qarang. Men shunchalik o'sha turib olib qilganim ham sababi bor ekan. Shundan keyin Mizdrafda 9 oy litsenziyada komissiya ishlamadi. O'shandan biz o'tib oldik. Seshanba kuni operatsiyalar bo'ldi. Biz 30 ta kasal tayyorlab qo'ygandik. Chorshanba kuni birinchi to'lov olib borib to'ladim bankka. Keyin ey xudo o'zingga shukr deb shunda yelkamizdan tog' darilib, keyin uyog'iga stabilni sekin yaxshi ishlab ketdik. O'sha qilgan operatsiyalar zo'r chiqdi, hamma juda ham yaxshi zo'r o'tiflar bo'ldi. Shu bilan ishimiz yaxshi bo'lib ketdi-da. 5 yilda emas, shu bilan 3 yilga bormay yopdik o'sha kreditni. Biz dasturchini yopdik. Hatto shunaqa yaxshi ishlab ketdik-da. Men aytaman, shunda bir xudoim o'zi bir haqiqatdan asradiki, agar o'sha kuni shunaqa qilib o'tmaganimda, qarang, 9 oy qolib ketar. Umuman 9 oy qolib ketar ekanman-da. Shuncha oy qolib ketar ekan. Umuman o'sha paytda qanaqadir bir o'tish periodi, qanaqadir bir o'zgarishlar bo'ldi Mizdrafda. Umuman litsenziya komissiyasi ishlamadi, chunki bizdan keyin topshirganlar 9 oydan keyingina ruxsat olishdi. O'ylayapsizmi, 9 oyda nima bo'lardik biz? Biz bankrot bo'lardik, sinardik, hamma narsa yo'q bo'lardi, hamma narsani yo'qotardik. O'sha paytda o'sha qo'rqmasdan kirib, mana ham dod deb tashaganim shu narsa qo'l kelib qoldi-da. Hozir ham aytaman, baribir ham nafaqat harakat, mehnat, o'sha joyi kelsa, joyi kelsa, o'sha inson o'sha duhini ham ishga solib qo'rqmasdan harakatini qilish kerak-da. Chunki mana shunaqa to'xtatib qo'yadiganlar, sindirib qo'yadiganlar ham bor hayotda. O'shalar bilan kurashishni ham bilish kerak. Kurashdan qo'rqish kerak emas. Mana shunda odam yutib chiqadi. Qo'rqib orqaga tisarilsangiz, mana o'sha kuni meni ham shunaqa qilib chiqarib yuborishganda, hozirgi kunlar bo'lmasdi. O'sha narsalar hammasi yo'q bo'lib ketgan bo'lar. Qarang, bu yarim davlat, yarim shaxsiy bo'lgan, to'g'rimi? Hozirgi aytayotgan klinikangiz. Yo'q, biz ulardan arenda qilganmiz. Aytayotganim bir hali bir simvolik o'sha paytda xuddi davlat xususiy sherikchiligidek bo'lgan. Chunki haqiqatan ham bizga ularni juda ko'p mana order bilan kelgan, nogironlar, qiynalganlari kelganlariga biz tekinga o'tkazib berardik. O'sha tekshiruvlarni ham tekin o'tkazib berardik. Endi biror joyda biz hech qatga uni yozib boshqarmaganmiz, lekin bitta kitobimiz bo'lardi, shunga yozib qo'yardik. O'sha qiynalganlar bormi, ularni order bilan kelganlari bormi, ularni o'sha har oy ma'lum bir qismini tekinga tekshirib ham berardik, o'tkazib berardik. Vaqti kelsa operatsiyalarni ham tekinga qilib berardik. Shunaqa yaxshi hamkorlik qilganmiz o'sha mikroxirurgiya markazi bilan. Taxminan bir kunda nechta bemor u yerda operatsiya qilinardi? Endi o'tta har kuni operatsiya bo'lmasdi, ma'lum kunlari haftasiga 2 kun o'sha eksimer lazerda operatsiya bo'lardi, yana 2 kun o'sha go'xra almashtirish operatsiyalari bo'lardi. O'sha paytlarda bir oyda bir kamida bir 100 ta o'sha eksimer lazerda bo'lardi, yana lazer ko'z tubidagi lazerlar bo'lardi. Xullas hammasi bo'lib 200 dan oshiq 200-300 ga yaqin operatsiya bo'lardi deb bir oyda. Nimada? Bir oyda. Qoyil. Bir yilda ish qilib 1000 dan oshiq operatsiya qilardik. 1000 dan ko'p. O'zi shaxsiy klinika och faqat orzudan tashqari nima uchun ehtiyojga aylangan sizda? Bu yoshligimdan bilasizmi, shunaqa bir orzuim bo'lgan. O'zim yoshligimdan tibbiyotni yaxshi ko'rardim. Kasal bo'lib yoshligimda maktabda o'qiyotgan paytda 5-klassda, 7-klassda kasal bo'lib yotganman. Shunda yotsam ham meditsinalarga borib, yordam qilay deb meditsinalar yaxshi ko'rishardi. Ular bilan dorilarini tarqatib, ularni o'sha paytdagi grafinada glyukozali qurib berishardi kasallarga. Glyukozasini qo'yib chiqardim, vitaminlarni tarqatib chiqardim. Menga qiziqdi bu narsa shunda ham. Keyinchalik shunaqa orzu paydo bo'lganki, baribir yaxshi niyat qilib etsangiz eshitar ekan yaratganda, shu narsa ro'yobga chiqar ekan. Men bir kun o'tirib bir shunaqa bir hayotda shunaqa momentlar bo'lganki, men xudo xolasa xususiy klinikam bo'ladi. Men ana shu xususiy klinikamda men o'zim hal qila olaman, qila oladigan bo'lishim kerak.
Menga Xudoim shunaqa imkoniyatlar beradiki, men kimgadir tekinga qibira oladigan menda imkoniyatlar bo'ladi. Degan shunaqa orzu bo'lgan. Endi chet ellarga ham juda ko'p chiqamiz, ko'rganmiz chet ellardagi narx-navolarni ham, klinikalarni ham. Endi bizda shunaqa klinikalar yo'q edi, shunaqa imkoniyatlar yo'q edi. Shunaqa orzu bo'lgan. Ayniqsa har safar Moskvaga borganda shu 10 yil davomida bir 10 kunga borardim-da. Endi juda ham chiroyli edi o'sha MNTK mikrokirurgiyasi degan juda katta bir kompleks edi-da. Hali nimadan podzemni hudlari nimadan borardi, gostinitsadan klinikaga, klinikadan statsionarga, nimasiga, yana uni poliklinikasiga tashqariga chiqmasdan o'shani shaharchada ichida aylanib yuraverardi. Endi shunaqangi zo'r apparatlar, sharoitlarni rahmatli Fyodorov juda zo'r qilgan edi o'sha paytda. Orzu edi-da, bor boshlarni ko'r, bizda ham qachonlardir shunaqa narsalar bo'lsa degan. Mana hozirgi kunda Xudoga shukr, shunaqa narsalarga yetishdik. Hatto ba'zi narsalarimiz hozir nafaqat Rossiya, o'sha Amerikaning eng zo'r klinikalari bilan ham bellasha oladigan holatda darajamiz bor. Hozir o'sha jihozlar tomonidan ham, o'sha mutaxassislar tomonidan ham hozir o'sha yerda qilinadigan hamma narsani biz bemalol o'zimizda hozir qila olamiz. O'sha paytlarda orzu bo'lgan, endi haqiqatan keyinchalik Xudoga behad shukr yetdim. Men o'zim shunaqa yordam beradigan bemorlarim bo'ladi. Har yili, har oyda o'zimiz bilamiz, biz uni afish qilib o'tirmaymiz. Lekin agar haqiqatan mana shu nochor imkoniyati yo'q odam bo'lsa, uni qilib beramiz. Chunki har xil insonlar bor. Tekinga. Har xil insonlar bor-da, ba'zan qo'lida hali iPhone turadi. Kiradi-da, siz bilan rosa savdolashadi-da, skidka olmasa chiqib ketmaydi u. Skidka berasiz, qilasiz, qilasiz deb rosa turib oladiganlar ham bo'ladi. Lekin o'sha gaplashganda o'zi odam sekin-sekin vrachlar psixolog bo'lib ketadi. Bilasiz, haqiqatan shu odam imkoniyati bormi, yo'qmi? Ularni uzoq gapirishni ham hojati yo'q. O'zi ikki og'iz gaplashgandan bilasiz. Keyin indamasdan sekin yordam berib qilaramiz. Xo'p, endi o'sha katta klinikangiz ochilish tarixi qanaqa bo'lgan? Endi biz o'sha nimada mikrokirurgiya markazida 10 yil ishladik, faoliyat ko'rsatdik. Endi o'sha yillar ichida ancha tajriba ham oshdi, shifokorlarimiz ham tanildi. Keyin juda ham bemorlarimiz ko'p edi. Vaqt kelsa men o'sha koridordan zo'r kabinetimga tiqilib zo'r o'tardim-da. Odamlar tikka turardi, juda ko'p bo'lgan kasallar. Sharoit yo'q edi. O'sha bemorlarga ham sharoit yo'q edi, shifokorlarga ham sharoit yo'q edi. Keyin o'sha orzu bizga o'sha 10 yil ishlagan bo'lsak, biz hech narsaga pul ketkizmadik-da. Biz faqat kredit yopdik, keyin pul yig'dik. Maqsad shu pulni yig'ib apparatni olish i o'sha klinika qurish maqsad. Klinika qurganda ham o'sha eng shifokorlarga ham bemorlarga ham zo'r qulay sharoitlar zo'r bo'lgan klinika bo'lsa. Shunday bo'lsinki, bemor kirganda men shifoxonaga kelmadim, kelganini sezmasin. Xuddi bir sanatoriyaga yoki bir yaxshi joyga kelganda, gostinitsaga kelganda o'zini dam olgani kelganda ko'rsin. Dam olgani, da. Bu ham juda bir psixologik tomonlari ko'pda. Shunaqa niyat bilan o'sha pul yig'dik, shu niyat bilan kelgan o'sha proyektlar qildik. Keyin faqat o'sha proyekt paytida ham 2-3 marta hammasini almashtirishga to'g'ri keldi. Keyin baribir o'zimiz chizdik, o'sha korobkasini chizib berdik, konstruksiyasini qilib beringlar endi dedi. Endi mutaxassislar konstruksiyasini qildi. Keyin dizayn qilishga o'tgandan keyin endi yana qurayotgan paytimizda endi bizda ko'pincha qurishganda mana isitish problema yoki issiqdan saqlanish problema. Mana shu narsalarni ham o'rganib chiqdik-da, shunda eng asosiysi bizda issiqdan saqlanish kerak ekan. Chunki issiq o'ta issiq jihozlarga ham bo'lmaydi, bemorlarga ham bo'lmaydi. O'sha zdaniyani monolit quydik-da, monolit qilgan paytimizda albatta uni teplo izolyatsiya
Уже пойдя из Узбекистана хирургик уже корпус частный, да, хусусиге, бренчи бза хордиде, дико кинчилики учрадик. Демек бренчи хусуси клиника. Жарахлик ушана бза хордик бренчи, чунки. Кими нечинчи ле башингарик. Бза кими унтурда проект башладик, кими умбешта проектларымиз уж рухсатнамалар алдик, кигин сиким башладик, кими уналти, кими уйетти хордик. Nimaga bunaqa ko'p vaqt ketdi? Chunki bizda hali ruxsat olish, qog'oz bilan yurish 2016-yilgacha ancha qiyin edi-da. Даже 2017-gacha ham qiyinroq edi. O'sha ruxsatnomani olish uchun yillar ketardi. Odamlar 3 yillab yurar ekan, yana ham biz 1.5 yilcha yurdik. Keyin o'sha tayyorlanib, yana o'sha yaxshi o'sha monolit qo'yadigan mutaxassislar ham yo'q edi yaxshi. O'shalarni topib, ularni hammasini birlashtirib, qiguncha ancha vaqt o'tib qoldi-da. Asosiy qurilishimiz 2016-da 2017-ga 2017 oxirida 2018 qurib bitirdik. Keyin yana jihozlarni jihozlashga ham vaqt ketdi ancha. Qayerlardan olib kelindi shu apparatlar? Endi biz o'sha qurayotgan paytimizda biz o'sha parallel holatda yaxshilab marketingni o'sha isledovaniy qildikki, har bir chiqadigan keyingi oladigan apparatlarimizni, chunki biz u yoqdagilarni olib kelmadik bu yoqqa, yangi pokoleniyasini o'rgandik. Mana shunda nafaqat ularni foydali tomoni. Ya'ni o'sha o'zini o'sha texnik har xil xarakteristikalari bor. Yana uni plusi, minusi o'sha apparatni. Endi sotuvchi har doim maqtayveradi. O'sha apparatlarni har birini nechta chiqaradigan proizvoditeli bor. Yana uni qatlada turibdi. O'sha turgan joylaridagi o'sha doktorlar bilan ham bog'lanib, o'sha chet el odzivlarini o'qib, o'sha chet elda ishlatilayotgan joydagi o'sha xirurglarni o'zi bilan gaplashib, mana shu qilib apparat tanladik. Unga 1 yildan oshiq ketdi bizda. Chunki o'sha eng yaxshi apparatlar, o'sha eng yaxshi foyda keltiradigan. Gap faqat pulida emas edi. Ana o'sha pluslari zo'r bo'lsin u. Zo'r rezultat beradigan apparatlar deb mana shunaqa tanlab asosiy olib kelgan narsalarimiz bu Amerika, Germaniya, Yaponiya. Eng zo'r apparatlar olib kelindimi ularda? O'sha eng yaxshilarini olib keldik. Mana biz o'shalarning ichida eng mana Eximer lazerga Alcon kompaniyasini olib keldik, hamma narsasini. O'sha Constellation degan o'sha ko'z tubidagi operatsiyalar qiladigan, ayniqsa diabetni osloqlanishlar bilan hammasi chetga ketardi deb oldim. Chunki bu yerda uni qiladigan apparat yo'q edi. Mana o'sha mutaxassis. Mutaxassisam 4 yil o'sha Sankt-Peterburgda o'qib ishlab kelgan mutaxassisim bor edi. O'sha payt uni ham ushlab turgandik. Keyin u bilan birga tanladik o'sha ko'p apparatlarni, o'sha Sankt-Peterburgdagi mutaxassislarning ham fikrlarini olib, eng yaxshilarini tanlab oldikki, o'sha apparatlar endi birinchi kirib keldi va juda qimmat. Endi ularni ishlatadigan rasxodniklari ham qimmat juda ham. Lekin ushnaqa apparatga hech qaysi apparatda qilib bo'lmaydigan narsalarni qilib bera oladi. Chunki ko'z ichidagi ko'z bosimini постоянно kontrolda ushlab turadi. Press control deydi bizda. Kontrolda ushlab turgani uchun u juda ham o'sha to'r qavatga yaqin borib ishlay oladi. Yaqin borib o'sha hamma plyonkalar, kerak emas narsalarni hammasini chandiqlarni tozalay oladi. Endi dunyoda buni ikkita apparat qila oladi faqat o'sha Constellation dur. Boshqa apparatlarda uning xususiyati yo'q-da. Lekin qimmat, ularni o'sha ketqizadigan rasxodiklari juda qimmat. Lekin haqiqatdan zo'r qilib beradi. Boshqa apparatlar yaqinroq borsa, u yulib olishi, chimchilab olishi, sichayotgani o'varishi mumkin. A bu qilib beradi. Shuning uchun ham biz qimmat bo'lsa ham o'sha zo'r qiladiganini deb olib keldik. Tashqari mana biz olib kelgan birinchi biz olib kelgan narsamiz yana tomograf olib kirdik. Mana hozir boshqa yana bir ikkita klinikalar ham oldi. O'shalar ham o'sha shunaqa biza izuchats qildiki, tomograflar ko'p edi. Mana diabetlarga ko'pincha angiografiya qilganda kontrast yuborib qiladi. Lekin diabetlarda saxn diabetda ko'proq buyragi yaxshi ishlamaydigan bo'ladi. Ularga kontrast reaksiya berishi mumkin. Buyrak faoliyatini to'xtatib qo'yishi mumkin.
Чунки ушака апасын жолар бар. А бу бзаны қыдырып опкеген нәрсамыз болды ки, уша контраст юармастан тұрып ангиография қыла ала деген аппарат опкелиш керек деген мақсат қойдык де. Шуны ең зор уша еңге чыққан нанотехнология дейді, Японияны чыққан томографы бар Тритон, ана ушаны опкелдік. Уни үчүн мен ундан алдын томографымда ишлейдиган хазіргі күнде жуда яхшы жетік мутахассисим бар. Уни йиллар давомида неча марта юборуп ўқитганмиз. Ўзи умуман мутахассисларим ҳаммаси четда юборуп ўқитганмиз. Энди ҳозир мен Ўзбекистондаги энг зўр томограф қиладиган мутахассис десам болага бўлмайди. Шу мутахассисим, ёш мутахассис, лекин жуда ўзини усти ишлайдиган. Ҳаммаси булар яхши тил билади, шунинг учун булар доим чет ел форумларида қатнашади, ўқиб туришади уларни. Ана у билан танладик-да, мана шу томограф Hatto o'sha kontrast yuvarib topa olmagan narsalarni ham topib berdik. Men yillar davomida bir nechta kasallar o'sha kontrast yuvarib tekshirgan, lekin davosini topa olmagan. Bu o'shani ham diagnostikasini qilib berdi. Shunaqa bitta bemor bo'lgan, aytib berishim mumkin. U ham o'zi shifokorlar oilasidan. Bir necha yilgacha bitta ko'zi yaxshi ko'rmaydi, yosh. 50 ham kirmagan ayol. Ko'zini tubida o'sha to'rt qavatda shish bor. Hech o'sha shish ketmaydi. Uni necha marta kontrast ham qilib ko'rishgan, lazer ham qilib ko'rishgan, hech shish ketmaydi, ko'rish yaxshilanmaydi. Keyin mana shu bizaga diagnostikaga keyin olib kelishdi. Kontrastsiz o'shani qilgan paytda to'rt qavati tagida bitta yangi o'sib chiqqan qon tomir bor ekan. O'sha qon tomir ko'tarib turgan ekan. Uni ko'z ichiga bitta dori yuborildi, o'sha qon tomir quritadigan dori yuborildi. O'sha to'rt qavat joyiga yotdi. Mana shu necha yil qiynalgani сразу ketdi. Chunki bu mana shu apparat tekshirib bera oladi. Yana albatta apparat, lekin o'shani zo'r ishlatib, uni o'shani ichidan o'sha xizmatni chiqarib olish bu katta talant. Bir katta talant. Ana MRT-ni ham juda ko'plar o'qiydi, lekin juda ko'plar o'shani ichidagi kasallikni topib bera olmaydi. Chunki MRT aslida juda ham ko'p informatsiya berish mumkin bosh miya to'g'risida. Bizda shuni ham kamroq informatsiya olishadi, chunki mutaxassis zo'r bo'lish kerak, o'shani o'qiydigan mutaxassis zo'r bo'lish kerak. Shunda u hammasini chiqarib o'qib bera oladi. Klinika qurish uchun taxminan qancha mablag' kerak bo'ladi? Bizaga Xudoga shukr, biz ancha yutdik o'sha paytda. Biz sal narx-navo pastroq paytda boshladik. Uni hozir ancha ko'tarilib qoldi-yu. Narx-navo pastroq paytda boshladik, keyin o'sha yillar davomida pul yig'ganimiz foyda bo'ldi. Uni ustiga yana baribir kredit ham oldik. Kredit olganimizda ham o'sha bizaga imtiyozli qilib процентini kamaytirib qurilishga 9% qilib berishdi o'shanda. O'sha u ham bizga ancha yordam bo'ldi. Qurilishga o'sha payt kamroq berishardi. O'sha o'zimiz yig'gan pulimiz kreditlar hisobiga biz keyin juda ko'p narsani bilasizmi? Biz hali katta brigadalarni taklif qilmadik. Ko'proq ko'p narsani biz o'zimizga oldik. O'sha boshidan proyekt qilishdan boshlab dizayni yo, keyin o'zimiz brigadalar qilib mana shu hali asosiy elektrichestvo, keyin boshqa bir nozik joylarinigina taklif qildik. O'sha katta brigadalarni qolganlariga o'zimiz brigada qilib o'zimiz boshqardik qurilishni. Shuning uchun biz sal arzonroq qurdik bu narsani. Ko'p joylarda biz yutdik. Chunki o'zimiz o'shani ichiga kirdik, o'zimiz analiz qildik, har bir oladigan narsamizni qatnab olyapmiz, qanchadan olyapmiz. O'zingiz pulingiz bo'lgandan keyin qiziqasiz-da. Sarfiga ham uni nazorat qilmasangiz bo'lmaydi. Ha, o'sha sarf xarajatiga ham o'zimiz qaradik. Shunaqa bo'ldiki, ba'zi joylarda shunaqa biz ham sal alisetiz nimaga cho'zilib qoldi deb bitta joyda sal aldab qo'yishdi. Quruvchilarda bunaqa xususiyat bor ekan, keyin ba'zi joylarda sifatsizroq qilgan joylari bo'ldi deb. Qarang, fasadni kraska deb sotishgan.
фасадный краска, ваш Узбекистан должен чихадиган краска, инду фасадный краска юлиш керемасу. Біз шо ічкеріге мұстақкен ұра болсын, да, фасадны краска агамызы. Оны барып, нечікін тепасыда озым отырып, шынақы чырайлы бір слановый көз қылып, рәңгіне чықартыргамыз. Оны сатва гамыз. Уже ікті этажы боя болышкен. Боя болышкен нан кеген. Кеген қарасек, осыдан озы ярылып-ярылып, бұчы башлады. Бірнеште мұтақасыларын тәкіліп қылды, келішті, көрішті. Еш кім сабабын еді бер оны әпті. Нәмеге, біттәсі шпаклевке әқшмастады. Нақады сек, ең зор шпаклевке шләдішкен. Ең қымат шпаклевке шләдішкен. Кейін етішті, яна арқыл бұқаналарын етіп көрішті де, кейін яна ақырды, шу бітті эксперт бар екен, шуны ап кесек, келді де, челеді су ап келді де, далып, юп көрді. Юса әлі краска юлып кетіп атты. Фасадный краска юлып кетіп атты де. Енді оны ап кеген, оша бригада, государственный бригаданы анимация кеген дек де, ошалы қарамастан қылурген. Ақырды нама болды, тоқтатты, панашы екі тетажы хаммасыны шіліп түшіп, қырып опташап, абой опыштырышке тоғыр келді. Башқатынан шпаклевке қылып, абой опыштырыш тоғыр келді. Шында, мән шу хам нама долаттыкеде, хам оша частный клиникеде, екі те жөйді ішлеймі. Долаттыкеден бошашке мәжбүр болдым. Келіп, екі кішілашып, шу кейін хар күні құрушыларын тепесі тұрышке мәжбүр болдык. Хар күні кеш күні тұққызда планерке қылардык. Әлі бана бір кәлшілерін кейіп, әлі анақы кәлшілі болады, қыш соғық кәлшілерін кейіп, ұшы чайын кетчі-кетчі ұшы ұсталабынан бірге үрардык. Кейін шу құрылышы өргенішке ем тұғыр келді башыда. Чүнкі өзіз білмәсіз, ұның назарат құламыз екенсіз. Өзіз білмегеніздің кеген, ұл әлдәп кетеді. Шүн үшін, ұны қамасыны өзіміз өргеніп, өзіміз тепастып тұрып, ұшы ярым құручы болып кеттік. Кейін ұшы қама жөйлеге әбойланым өзіміз барып таңлап, қаткен нәмән қылыш керек, кейін тепастып тұрып қылдырдік. Кейін ұшанна салалдырақ, Архитектор бір қыл кәпірады, прораб башы кәпірады. Архитектор етәді бұны дейді, теплі изоляцияны ічедан қылыш керей дейді, прораб ташыдан қылыш керей дейді. Яна бір ойланы прораб, ео мәлі болмасам, ічедан қылыш керей. Анық жауап еді, мән ұраш сұфаты да анық жауап алыш көрген кеммен, анық жауап болмаса, одам қадам босыш керей мәсі шықачан. Өші етті өлтіп бір кез деген нәрсе, қонгесін кеп кеткен. Ең барып, өші отырып, расы бір-бірімінен расы тартышады. Та қарар келші амеді. Жүді көп шына қабаметлері құрылыш пайды көп ойген. Кейін барып, яқшылап, өзіше әтіксен, бір 15-ті пункті бар екен. Немеге теплі изоляцияны ташғардан қылыш керек, немеде ішіден қылыш керек. Ішіден қығанның минусы, ташыдан қығанның минус, плюсларыны ұрасы өргенді. Медицинаге хич қачан ішіден теплі изоляция қылыш керек емес екен. Именно түбіатке болмас екен бұны. Шы грибокла болушы мүмкін, кейіншелік, асадықла болушы мүмкін болмас екен. Құллас, кейін барып, үләге шынарсаны түшіндіріп, Ташқарыстан қыш керей, нама кәді сез түшінтірі бер омеді, нама кәлігін өзі білмейді. Нама кәді бұны бұна қыды бет басыстан, сабабыны еткен мәңге, сез ет омеді. Машына қылып кейін ұшы ташқарыдан қылыш керей кен, деген қарарға келдік. Кейін ұшы үнге кейін материал құтыршы башладық, ұшы пайтты, ұшы немецік изовер деген, яңге кейін көп Кейін ұшамынан 15 сантиметр ташқарысыға елпіштіріп, құтты бір зданиенге бір шубы кейгізгенде бөгенде. Ұшан чөң қазір қойген чиллерларымыз ән, екіті қатты чиллер қойген өсек, шүні біттәсі ішлейді, әлі кеншісі бір аматты елқмадік. Ұшаны аз кенасы дейін бір қыл температура тұрады де, бинада. Чүнкі тоғыр құрылген. Әгер тоғыр құрылса, етішәді, әгер үйіні теплі изоляция яқшы болса, бітті шағамам істәді деген. Ақаттан тоғыр екен.
Купинча хазна фан койлану купинча кштем. Сал азгина энергосберегающий котеллар ёқлади. Катта бир энергияям кеткизмейбиз. Кышта яхшы ысык турады, язда муздей турады. Агар шуны ҳақиқатан виждонан тўғри ёндашиб, тўғри қиладиган бўлса, бу жуда ҳам комфорт қилса бўлар экан. Ҳозир борганда ҳам Худо холаса яна бир ўша ўзингиз ҳам кўрсатасиз клиниканы. Батафсил Худо холаса, менимча саёҳат қиламиз клиникага. Кўп муваффақиятли одамларни кўрсак, фарзандига умуман тарбия бериш борасида oqsoqliklarga yo'l qo'yadi va bu keyin kelajakda o'ziga ta'sir qiladi. Ko'p guvoh bo'lganmiz yoki aytib berishgan. Mana sizda ko'ryapman, umuman boshqacha, hattoki farzandingiz yoningizda turgan. Qanaqa tarbiya bergansizki, ular bu darajaga yetgan va imkon bo'lsa, ular farzandingiz bugungi kunda nima ishlar qiladi, shularga ham bir qisqacha to'xtalsangiz. Manda, mancha bu ko'proq onajonim tomonlaridan o'tgan shu bir xususiyat, Omirahmali juda ham mehnatkash ayol edi. Donoxon o'z otlari bilan dono ayol edi, juda ham xushchaqchaq ayol edi. Ular har doim aytardilar, bolalarim mehnatdan hech kim o'lmagan. Agar birortingiz o'lsangiz, sizlar birinchisi bo'lasizlar deb kulardilar. Mehnatdan hech kim o'lmagan dedilar. O'sha mehnatga o'rgatganlar-da. Shu oilada mana mana shu narsaga rioya qilganman. Bolalarni yoshligidan shu ko'proq mehnatga o'rgatganmiz. Mustaqil bo'lishgan bolalarga, ayniqsa mana shu o'qishi bormi, boshqasi bormi? Boshidan men ayniqsa o'g'lim yoshligidan u paytlarda hali kompyuterda juda ko'p odam bilmagan paytda ham u yoshligidan kompyuter yaxshi bilardi. Tilni yaxshi bilardi, o'sha ingliz tilini yaxshi bilardi. Maktabda ham yaxshi o'qidi. Keyin institutga kirganda ham o'sha sharqshunoslik institutini xalqaro ekonomikasiga kirgan, kirganda endi ekzaminda birga borib turganmiz, shu mandatdan o'tganini eshitganmizdek aytganman. Men oxirgi marta keldim bu institutga. Men boshqa bir institutga kelmayman, sen diplom olganingda kelaman. Bu yog'i endi o'z o'qish o'zingdan. Agarda yaxshi inson kelajakda bo'lib, kimdir bo'lib, nimalarga erishish xohlasang, demak, kechagimiz o'qiysan, o'zingizda ishlaysan. Bo'lmasa, agar ertaga men zachet tanlamadim, ekzamenni o'tmadim desang, men qadamam bosmayman, kelmayman. Demak, o'qolmaysan. Demak, sen qanaqadir hali ikkinchi darajali qanaqadir ishlab yuraverasan, o'zingga shuni lozim topsang. Men qadam bosmayman, ikkinchi kelib deganman. Qarab turib, ha, xo'p, men yaxshi o'qiyman, yaxshi o'qiyman. Ayniqsa mana shu birinchi kursni faqat a'lo bilan bitirishing kerak. Ana o'shanda u yog'iga ham sekin yaxshi bo'lib ketadi. Haqiqatan biror marta institutga qadam bosmadim. O'zi yaxshi bitirdi, yaxshi chiroyli bitirib chiqdi. Endi undan keyin ham mana juda kitob o'qishni yaxshi ko'radi. Biz bolalarni shu yoshligida mana shu kitob o'qishga ko'p o'rgatgandik-da. Biz bir-birimizdan talashib kitob o'qirdik. Men o'zim yoshligimdan juda xo'jayinim shunaqalar, dalalar ham shunaqa bo'lishgan. Bolalar juda ko'p o'qirdi. Mana hozirgacha ham navaralarim adas to'g'risida aytishadi. Eng ko'p kitob o'qiydigan inson bo'ladi deb kulishadi. Samy chitayshiy chelovek deb qo'yishadi. Tinmay qatta bo'lsa, o'shada qo'lida kitob o'qish, o'qish, o'qish. Haqiqatan bu juda ham kerakli narsa. Ana men mana qizim ayniqsa ham shunaqa tirishqoq. O'g'lim bir marta o'qisa esda qolardi-yu, qizimda darro qolmasdi. Lekin ko'pincha ertalab kuxnaga chiqsak, o'sha kechasi bilan dars qilib, ertalab o'sha stolda uxlab qolganini ko'rardim. Chunki u bir marta o'qisa esda qolmasdi-da, shuning uchun birinchi marta o'qish kerak edi. Lekin u ham o'qish kerak edi. U ham o'sha kollejlarni Satlichim bitirdi, yuridikiy institutni bitirdi. И ular ham mana shunaqa yoshligidan u qizim ham shunaqa bir mehnatga o'rgatilgan ediki, mana bilmagan ovqati yo'q edi. Uyda hozir ham shunaqa kirsangiz, hamma narsasi hozirda joyida. Juda o'sha qizimga ham o'sha gap edi. Qizim mehnatda hech kim o'lmagan, sen o'lsang birinchisi bo'lasiz dedim. Shunaqa qilib ham mehnat, keyin ham o'sha kitob o'qish.
Кейін біз ойлады, қанақадыр мамаларымыз болса, отырып бірге халқылардық. Мен болады яшырмастым. Чүнкі ұларам ұша қайатты сіз үшіраген қиыншілік, тәшвішләрі, сіз қанақы ұша тәшвішлерден шықуасыз, көріп орген шығар үйлер. Қалай бұр онсан пүл келерген, онсан пүл топар екен, мәсті, қар бір, ұша бір сұмыям қадырге етіш керек. Ұша қанақы кеп атты қиыншілік білен ұша пүл. Қанақы бұл сарфләш керек. Ноғжуе сарфләмәсілік, ноғжуе пүл ішләтмәсілік. Мән чөп көп етардым, қарап ішләтілі, пүл ем ұвалып бұардып. Өзімге ем шүні көп етамен ке, мен ұша имканияты бұсайым, башықсайым, ноғжуе пүл ішләтіш керек мәз. Жағыға ішләтіш керек, керел жағы ішләтіш керек. Чүнкі пүл ем ұвалып бұар. Ұша пүлге ем құрмат білен қараш керек. Базылар болады, пүлі бөгенен кейін чөтшіп, башқы қылып, жа артып кетсе, бұрғы ордан берген, бұранарса қыген. Лекен, итәді өз белі, бейбіліске пүл ішләтіші. Ма шүнге қаршыман, кәп сапа қылыш, бұранарсаларға кет қызуарыш. Хатта мәне дам алышке баргенде, бізі қардайым құсаплиымыз, қарийымыз. Әгер де яқшы рағы, лекен әрзар рағы имканияты болса, шүн тәлейіміз, абизатин мәне пүліміз барген, бір ең қымат, ең бір дәп-дәбі жайлы болышыны шартымаз. Бүгін күнде мүшін ақам? Бүгін күнде мүшін ақам. Фарзандары дейінді бүгін күнде неме іште білен шоғыланады? Фарзандларым, оғылым екінші дипломы, юридический диплом, екінші дипломы бітірген, екіта дипломы бар, лекен ұспайты да ең біділі дейім ішләді, бош қылды, лекен ұша институт ұқып үрген пайты дейім, ұ банкке барып, стажер болып ішіліп, органып үрарды. Оны көпірақ, ұнда тәдбіркарлікке, бизнесменлікке іштеуақы таланты яқшы еді. Қазіргі күнде ем, ұ ресторатор. Маңыз көпірақ ресторанла ашып, кафелі ашып. Ашкенде ем че, білес ма, адды ресторатор мас. Маңге, ұны яқадыген жайы, Немәдәдір ұқтыра қылшы яқшы көрады, немәдір еңгілік кіртіші яқшы көрады. Мәне Өзбекистанда бірінші болып, Блинов деген нәрсәні шу ашкенде, фастфудлар, башқа үшін қаларсыларын бірінші жоап кірген, ұшқы кірген. Әнші иілер әвәлді? Әнші иілер әвәлді. Мәне әз деген ашкен, ұшы әлі кетчен 5 марбағыны кепіршады. Ұшыткен қарқыл образлай яратады, әлбәтті. Сана дәрежесі көп шықады? Сана дәрежесі көп шықады де кафені. Өзі үшіндан маза қылады. Өлі дизайнларын қылады өзі. Кеген ұшы қамма сатрудиклар білан өзі тренингілі өткізады. Кеген Бразилияны ашты. Бразилияны ашкенде әдді ашмады. Ұшы Бразилиядан Әшуләчіраны ап келді, ұша қарқылы циркачларын ап келді, ойнедігерлерін ап келді. Кеге еңгіче тауым тәрләш ұсулларыны қылды, көшіләні. Кей шведский столы қылып, еңгіче қылып қыген ұшаны. Қамы яқшы көрерді өтіне, менді бұзылып кетті. Бана қазір Steam деген кафе өткен өткен, қана қады білайыз ма, лофт стил қығанды, ұям ең Өзбекистанды. Ичіде ұша лофт сабременні стилді қыген, яшылар жүдейм яқшы көрішады, яшылар жүді көп барышады. Хазыра мана яқынды ұша Түркі сарай деген Түрк кафесіні ашты, ұша Түрк яна ұша нұмаларына ашпазларын тәкіліп қылып, ұнем ұша санат дәрежесі көп шықып барсайыз, хазыр ұша ішлеріні, дизайнлеріні, жүді чырайлы қылып, ұша құтты бір Турцияға барып, Турцияның кафесіге барген деп ойласыз, жүді чырайлы қыген. Кеген, шу білен бір келегді, өзіні программистлары бар, IT программистлары бар. Ана шу программа яратып, Джови деген программаны авторы шу болады. Шу ресторан программасы, башқы программалы, шу программа яраткен. Хазыр күнді, ең яш программаладан бітесі болады. Ұнан тәшқары, жүді көп тренингілігі барып, жүді психология білен көп қызықады. Хазыр, шу психология бойынша, ұмыман бизнес тренингілер бойынша, как коуч, хазыр тренингілер башылады.
یخش خودی شدی ایند. این حاضر بر سوالم بار کیم ده پول کوپ راست دم و غلی دم. بلاس ما بس کوپ را ایند اون ده من ده کوپ قمیم چونکی بس عائله بیت بگنن که یه خامس عمومی دخساب لی من فرزندم البته اون ده قینچلی بگن ده من یاردم بیارم من ده قینچلی بگن ده او یاردم بیاره من اصل ده من شنقه کنلرگه کرش مزگیم اوشه باید ده اوشه اغلم بر سون پلونه هیچ قد که کیت قزمستن اوشه آلتای گید چند یمی ایچمی بر تام مناده ایدسیک شو پلونه یغیب من شو کری شو آیم من شو پرایکت لرگه شو کری شو پرایکت باشده اوشه ترگنده او یاردم برگم من شو قل لگم اوشنده هیچ نرسه گشلت ماده ده اوشنده بیم خوازر اگر اونده خانقه در ماما ببقیسه من یاردم بیرم من کیگن من ده ایشی منشو یونالشی چون خوازر کوب یاشلر بنارسانه بزدن یخش راق چونشده خوازر گه سوچیتل ده گیرواج لندرش و باشقا اموما کلینیکانه زمان طلبگه موفق آلوب یورتشگه باشقه گه وجوده کوب یاردم بیرده چون اقلی بر برمزگه کوب یاردم بیرد درامزه کل امومی؟ عمومی، چونکی او برکت ماشنا که نخش نرسد بود، اش برزیلی بزرگ کیت بقالد، کیجان مناس یان کیت بقالد، بردنی گه کیت کافیس یوقات داده، اشند انجا آغر بودم گه، لیکن اونو بیت خصوصیات بار، او هیچ خجان روح نشور میده، او هیچ خجان کوزده یاش کرمی مانه، او هر دائم کلوب خزر لشپ. یخش بولاده همه سی یخش بولاده دب ایچی دن نمالار اوتسا اوز اوتاده لیکن تشده هیچ خشان هیچ کمی گرسد میده اوشا نمالارنیم خادم لارنیم همه سی نکوینو نکوتارب اوشا برازیلی بزلگم باید ده بیتشنقا محمد بگن که اینده بزلب همه نرسان آب چکید شاد ده اوشان اینده ریمون توگید کنده ده لیتنی قرگانه ده خالش که چشمگانه ده اینده اینگه ریمون تن چکان باشه 2000 کвадрат متر لی جای جدید کت جای شونده این یشگرگی کرد دیت خادم لرگید باد دیت یقین ده بنتان زور قرارم زور بولاد خم ازش یه چنان قمیله من اوج جایم تاب پیدم بود چکات دیت چک ترب شونده اغلب قرارم شونده کوزن یاشو خواهد بی کی من بار بالام سعی چک چند کیت کن نرسه گهچم من این صابوسی هم از بولاده باش آمان بوسه توپ تاب لاده کیت کنی گهچم من بخ دانش لرم آچم من نرسه گهچم من ترسم شنا اگر من نرسه گهچم میام من شد تا چیست آدمش لرده بولار قلق قزان قنده دیرته گه من بولار گهچم لیکی من بولار قلق بشلب ترم من بران جاین آچ کنم گهچم بولار نمقل دینده دب شونده یانا برمات یارت کنگه شکرلر قلدم که دیمک تو ارتر بیالب من دیمک بو خاضر وانشو انسان لانه خودم لر نویلی ابت بو اوزنه نرسس ما اولادم اچنه بیغلی ابت کتگن نرسسی گماز بولر نمقل دینده دب شنگی خفه بولی ابت دیمک وجدانه بار دیمک قلب انسانlar بلن میخرگی توله بالا کات خب من دب اوزم اشتد خرسان ببی غلوا رحمت لیگ الهیم هر بیت آن فردان دقت شون چه من اولار یوتوگلر نگپری است من چه 5-6 منوت گپری است ده یوتوگلر نود شود در جرای کاتنم کوبش لقی گنگر لکی 5-6 منوت گپ توی من ابتدولار حق ده الهیم هر بیت اولبیگ آن اسیگه شون اصله نسبیتیم فردان دقت او مطلب گپرسیم اونو موفقیت لارو توی من اصلی الهیم رحمت کت کن لیگ خزی دقت دیند. قزم یوریست قزم اش ادیم که امتیاز لیت مبلغ بلند درب جدا ساخت نیاکش کرده بس جدا کیپونو می دیدند ورش بله سامد بس جدا کیپ بلند مقاله کیو لیکن او خخ لامده چونکی شو نرش یاکش کرده نمیگه تو شو نرش یاکش کرده من خازد کنده او نتاریس خصوصی نتاریس بورپش لیده قلده یه تامال تو آدمش لیده اوزن اوج شاگرد لاربار، اле استاجور لارمبار دپایده، اوزن شاگرد لاربار، یهش اوزن استاد اشلی دیگه، یهش یوریست، خازرگیچن خدا گوش کر خاله برار مرتبر
nimalar shikoyatlar anaqalar olmadik. Shu iloji boricha shu o'zini sohasini juda ham ichiga kirib yaxshi bilish xolaydi. Goha kelib etib qo'yadi. Men hech kim qilmagan meni dokumentlarni ham tekshirib hammasini qiyin edi. Men opa kechasidan o'rganib chiqdim de. Men o'shani qilib berdim. Muammolarni yechib berdim. Dedi, yaxshi grammatni notarius. O'zingiz yaxshi ishlaydi. Yaxshi qizman. Tushunarli. Rahmat kattakon. Ilohim, har bir O'zbek oilasiga shunaqa faqat boylik bu baribir nisbiy narsa ekanda. Hozir siz gapiryapsiz, hammada avvalo ma'naviy boylik bor-da. Bilim bor, ilm bor. Va o'shani orqasidan kelgan moddiy bir daromad bor ekan. O'sha bu har bittamiz havas qiladigan oila ekansiz, ilohim ko'z tegmasin. Hozir o'g'lingiz ham ko'rdim. Hurmat, e'tibor bo'lsa, menimcha ular ham dollarda qachonlar millioner bo'lgan bo'lsalar kerak, lekin shundoq bo'lsa ham hurmatlari hammasi joy-joyida. Ko'z tegmasin ilohim. Mana endi shifoxonaga yo'l olamiz, xudo xolasi. Xudo xolasi. Машина узлайдил. Ха. Машина. Нечто машина из Боренды? Узы, инде ойлани, мана ikkita mashinamiz bor. Uchinchisini lekin yutvaganman. Uchinchisini men sotib olmaganman. Sotib olmagan. Chunki o'sha 2006-yili birinchi O'zbekistonda ayollar orasida avtoralli bo'lgan. Aha. Mana shu avtorallida bu MVD bilan Ichki ishlar vazirligi bilan Xotin-qizlar qo'mitasi birga tashkil qilishganda o'sha 2006-yili endi bu jali zo'r mashina edi endi u paytli hisoblanardi. Matis. Shunda yutug'iga shu Matis qo'yilganda avtorallida qatnashib shu mashinani yutib olganman o'shanda. 2006-yil. 2006-yil. Bu birinchi mashinangiz hayotingizdagi? Yo'q, men mashinada qatnashganman deralida. Birinchi mashinam, men birinchi Tiko chiqqanda Tiko olganman. Keyin Tikoni sotib, Nexia olganman. Keyin Nexiadan keyin birinchi yangi chiqqan Lacetti bo'lgan. Lacetti olganman. Men shu Lacetti bilan avtoralida qatnashganman. Shunda men 2005-yili O'zbekistonga Sergey Mikhailovich Bubnovskiyning metodini olib kelganman. Men bu umurtqa pog'onasidagi churralarni operatsiyasi davolash metodini. O'shanda har trenajyorlar olib kelib, Bobur parkining ichida ochganmiz-da shuni. Shunda o'sha shuni bannerini mana shu tadbirda osib qo'ymoqchi bo'lsak, menga aytishgan. Agar o'zingiz qatnashsangiz, olasiz banner bo'lmasa yo'q deb. A bir oy hamma rosa mashq qilgan ekan. Bir kun qolganda eshitganman. Keyin aytishganki, mana shu bugun hali tramvay, trolleybusni depo bor, o'shga borsangiz sizga tushuntirishadi. Atomiga qatnashsangiz bo'ldi-da deb. Borsam bir odamlar mashq qilishotgan ekan ayollar. Keyin borsam o'sha yerda instruktor bor ekan, instruktor o'sha ichiga katta edi, aylantirib mashqlarini qatta to'xtash kerak, qanaqa yurish kerak, qanaqa skorost yana haligi krukam krukam qilish kerak edi, yana mana bunaqa zigzaglar bor edi-da. Keyin tez borib to'xtash, keyin zigzag, maltiyskiy krest degani bo'lardi, o'sha mana shunaqa maltiyskiy krest qilish kerak edi. Ko'p edi juda ham upражненияlari o'sha mashinada qilish kerak bo'lgan. Yana teoretikiy tomonlari ham bor edi. Ishqi bir 12 tacha konkursi bor edi-da. Keyin men oxirgi borganim uchun men oxirgi turganman. Keyin men boshqalarni ertasiga ertalabdan qilganini qarab, tomosha qilib turib, menga ust tajriba bo'lgandi. Va bittani g'olib bo'lgansiz. Men keyin yutib chiqqanman. Hoy, bir kun ichida. Bir kun ichida bo'ldi. Chunki endi o'z mashina haydaganimga ham ancha yil bo'lgan edi, deng. Necha yil o'zi hozir necha yil bo'ldi? Necha yil ham yo'q. 35 yil bo'ldi men mashina haydaganimga. Deyarli faoliyatingiz bilan teng ekanda mashinani boshqarish. Ha, mashina uzoq vaqt mashina haydaganman. Shuning uchun menimcha o'shaning uchun ham o'ta oldim. Tajriba bor edi-da. Tushunarli. Xo'p, endi hozirgi mashinangizni rusumi qanaqa? Hozirgi mashina bu oxirgi Tesla, ya'ni elektron mashina. Bu ekologiyani buzmaydi, tashqariga hech qanaqa chiqindilar chiqarmaydi. Keyin buni hozirgi kunda eng xavfsiz mashina deb tan olinadi, chunki kameralari juda ko'p. Ayniqsa shu mashinada ketayotganingizda agar uzoqdan bir yugurib chiqayotgan odam bo'lsa ham,
Бу сразу, а бу кар қилиб сразу сизга сигнал беради, қарагин дегандек. Кейин бирорта бир қанақадир олдинда бир тусиқ турган бўлса ҳам, сиз гаплашиб кўрмай қолсангиз, бу скорсиз камайтирмасиз, сразу сизга нима беради. Кейин агар олдидаги машина тормоз берса-ю, сиз гаплашиб кўрмай қолатган бўлсангиз, унга ҳам ўзи тормоз беради-да, сизга сигнал беради. Тўхта, олдидаги машина тормоз беряпти дегандек. Ну учун жуда безопасный машина. Яна буни автопилоти ҳам бор. Мен бир автопилотни ҳам ишлатиб кўрдим. Автопилоти ўша агар сиз битта йўлдан икинчи йўлга бориб перестроиться қилмоқчи бўлсангиз, поворотнигингизни ёқиб қўйганингиздан кейин ўзи секин орқадаги машинага секин мослашиб, ўша кейингиги йўлга ўзи туриб олади. Сиз уни аралашмасангиз ҳам ўзи бошқаради машинани. Ўзи бошқариб ўтиб олади автопилотда. Энди бу совғами ё сотиб олдингизми? Yo, buni endi sotib oldik. Biz hali sovg'a qilishmadi bunaqa narsani. Narxi qancha endi buni? Endi buni narxi kirib kelishi hamma nimalari bilan bir 60 minglarga tushdi. 60 ming. Menimcha bu elektromobil bo'lgani uchun arzonroq, o'tishi arzonroq. Tamojnikasiga kamroq, tamojnikdan kamroq pul beriladi. Ham keyin benzin kerak emas. Benzin kerak emas. Asosiy jihatlardan biri benzin. Hozir ayniqsa mana bu kunlarda benzin uchun uzoq-uzoq bir tirbandliklar bo'lib kutib qolishga bo'lib ham qimmat bo'lib ketdi-ku benzin. Yo, buni kechqurun kelib shu nima bilan rozetkaga tiqib qo'yasiz. O'z ertalabgacha zaryadka bo'lib turadi. Ertasiga ketadi. Kalitini ham bitta ko'rsating, kaliti. Ha, kaliti ham buni boshqacharoq. Endi boshqacharoq emas, umuman boshqacha. Umuman boshqacha, mana kaliti. Buni plastik karta ham. Ha, buni plastik karta desa ham bo'ladi. O'sha qo'yga qo'ysangiz, shu bilan o'z ichlaydi. Buni hech qanaqa ovozi yo'q, hech narsasi yo'q. Mashinani bir yurgizganingizni ham sezmaysiz. Shunda bossangiz o'zi ketaveradi. Keyin faqat bitta narsani gazni bossangiz xolos. Agar gazni qo'yib yuborsangiz, o'zi to'xtaydi. Ye, qoyil, qoyil. Bitta gazi bor, bo'ldi. Tormozi ham bor. Lekin tormozini bosish shart emas. Gazni qo'yib yuborsangiz, o'zi to'xtaydi. Qoyil. O'zi olib ketaveradi. Marhamat. Xo'p. Bismillah. Bilmasakamiz endi nima qilaylik? Aybga buyurmishlar endi. Har kuni Tesla minib yurganimiz yo'q-ku. Endi ba'zi birovlar aytishi mumkinda, Tesla ko'rmaganmisan deb. Bu mana bunaqa ochilar ekan, mana bu yoqni bosib, keyin mana bunaqa qilinar ekan. Garaj orqasini ochib yuborishsa. Qarang. Вот. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah. Demak, biz hozir DMC damiz, ya'niki Maqsudova klinikasida. Xo'p, xudo xolasa bu joydan ham yaxshi reportaj qilamiz. Tesla haqiqatan yetib keldik, mana nihoyat. Xudoga shukr. Yana bir marta eslatoring, qachon qurilgan edi bu klinika? Bu klinikamiz 2017 yili butkul tugatdik de 2018-dan ishga tushdi o'sha 2018 yil oxirida ha jihozlar boshqa qilib ishga tushirishimiz 2018 yilda ishga tushdi. Faqat shu bir tarmoqli, ya'niki ko'z kasalliklari bo'yichami yoki ko'p tarmoqlimi bu? Klinika ko'p tarmoqli. O'zini nimasi bilan ham ko'rinib turibdi, razmeri bilan ko'rinib turibdiki, ko'p tarmoqliligi chunki bitta oftalmologiyaga juda ham kattalik qiladi. Oftalmologiyadan tashqari bu yerda ancha yo'nalishlarimiz bor. Mana shu boshqa yo'nalishlardan ham bir tomondan bosh deb bizani niyatimiz shunaqa ediki, o'sha kelgan bemor
Ko'z bilan keldim. Ko'zni 80-90% kasali albatta umuman общий kasalliklardan kelib chiqqan kasalliklar bo'lib chiqadi-da. Organizmni juda ko'p kasalligi ko'zga ta'sir qiladi. Chunki ko'z tubida eng mayda qon tomirlar bo'lgani uchun hamma o'sha qon tomir kasalliklari ham, diabet ham, yallig'lanishlar ham hammasi ko'zga ta'sir qiladi. Mana shu ko'z bilan kelgan kasallarni biz juda ko'p boshqa mutaxassislarga maslahatga yuboramiz. Ular qiynalib o'sha doktorlarni qidiradi, boshqa joylarga boradi, qari odamlarni borib yurish qiyinroq bo'ladi, keyin qanaqadir tekshiruvlar kerakli bo'ladi, unga ham yuborishga to'g'ri keladi. Shuning uchun biz o'sha boshidan shu bitta joyda qilsak, shu kelgan bemor kerakli maslahatni olsa, shu yerda o'zida tekshiruvlardan o'tsa, deb shu yerda ham zo'r laboratoriya ham qilganmiz. O'sha hamma tekshiruvlar, UZI tekshiruvlari, MSKT tekshiruvlari deysizmi? Hamma o'sha yondosh boshqa mutaxassislar, terapevt, kardiolog, nevropatolog, endokrinolog, stomatolog, lor, hammasini qilganmiz. Hamma yo'nalishlar bor. Bitta narsani alohida aytmoqchi edim. Hozir tasodifan bu yerda misol oliy darajada xizmat ko'rsatilar ekan, boshqa kasalliklar bo'yicha ham tasodifan O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning prodyuseri hamda turmush o'rtog'i Mansur Agalevni ko'rib qoldik, hozir tasodif. Assalomu alaykum. Hozir tuzimiz. Salomatmisiz, og'a? Tuzimiz, rahmat. Kechmisiz? Aslidan bu klinikani doimiy mijozimi deyman? Yo, yuzdepes shu yerda yoqib qolgan ekan, shuning uchun yuzdepes tashab qo'ydim hozir. Aha. Endi hozir qarayman, xabar olaman, kim ketaman. Ha. Ishlarini qildiryapti, polni. Lekin dahshat. Gap bo'lishingiz innovatsion deydimi? Shunaqa narsa bor ekan. Tavsiya shaqa hammaga. Tasodifan qarang, bugun eslodim. Bugun shunaqa Yulduz opani bir gaplardan misol keltirgan edim. Bugun ko'rishib turibmiz, ya'ni. Ular o'zlari chiqardi hozir. Operatsiyadami, tishini qildiryapti. Lekin dahshat, og'riq yo'q, hech bola yo'q. Ne to'g'ri tishda o'tir, boshqa narsasi ham dahshat. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, salomat. Konsert oldidan tayyorgarliklarga omad yor bo'lsin, Alloh maratkor bo'lsin. Xudo xolasa birgamiz, nasib bo'lsa. Rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling, rahmat kattakon. Rahmat. Yulduz Usmonova ham ushbu klinikani doimiy mijoz ekanlar. Lekin ular ko'z kasalliklari bo'yicha emas, stomatologiyaga kelgan ekanlar va aytib o'tdilar, hozir o'zlarining ham fikrlarini qo'yib yuboramiz. Haqiqatan ham oliy darajada xizmat ko'rsatilar ekan hamma yo'nalish bo'yicha. Endi sekin ichkariga boraveramiz. Demak, biz klinikaning ichiga kirdik. Xo'p, juda ham bir zamonaviy, juda ham bir shinam. Haqiqatan intervyuda aytib o'tdingiz-ku, faqatgina davolanish uchun emas, dam olish uchun ham keladigan bir maskan qilmoqchi bo'ldim-ku. Menimcha niyatingizga yetibsiz. Ko'nglingizdagidek bo'lgan deb o'ylayman. Xo'p, endi bizga nimalar ko'rsatasiz? Mana bu yerda bizda mana shu birinchi etajimizda asosan diagnostika. Diagnostika demak, eng asosiy yo'nalishimiz oftalmologiya bo'lgani uchun oftalmologiyadan boshlanadi. Oftalmologiyani hozirgi kundagi bo'lgan hamma yo'nalishlari nimaiki bir eng zamonaviy zo'r bo'lsa hammasi bor, Allohga shukr. O'sha hamma diagnostikani hamma turlari qilinadi, hamma yo'nalishlari qilinadi. Kerak bo'lsa men bittadan hozir ko'rsatib qo'yishim mumkin. Qani nima-nimalar qilinadi, qaysi yo'nalishlar bor. Undan tashqari o'sha aytganimdek boshqa xonalar, mana lor xonasi bor, stomatolog, kardiolog, terapevt, hamma boshqa xonalarimiz ham bor. Hammasi jihozlangan. Hammasi o'zini mana lor bo'lsa o'zini kombaynlari bor, stomatolog bo'lsa o'zini uni ham kombaynlari bor. Hamma hozirgi kunda o'sha eng ishlatish zarur bo'lgan hamma vositalar bor. Yaxshi o'sha jihoz standartlari bilan yordam qiladigan hamma vositalari bor. Undan tashqari endi men ko'proq men hozir diqqatimiz va bitta narsaga bermoqchi edimki, hozir ko'proq mana bolalar orasida biz bu to'g'rida juda ko'p gapiryapmiz hozir o'sha miopiyani, ya'ni uzoqni ko'ra olmaslikni rivojlanib borayotgan. Mana shu gadjetlar, telefonlar hisobiga. Shuning uchun biz oxirgi o'sha eng oxirgi qilgan yangiliklarimizdan bittasi bu o'sha miopiyani nazorat qilish markazi. Biz shu hozir Rossiya bilan birga mana shu miopiya nazorat qilish markazini ochdik. Mana u hozir o'z faoliyatini olib boryapti. Demak, bu nima? Bu degani miopiyaning asosan o'sishni to'xtatish. Chunki asoratlar miopiya o'sganda chiqadi. O'sha ko'z o'sgan sari o'sha ko'zni tubidagi o'sha nerv hujayralar to'plami, ya'ni to'r qavat ana o'sha yetmay qoladi. Keyin ana o'sha yerda tortilishlar bo'ladi, yirtilishlar bo'ladi, haq distrofik o'choqlar bo'ladi. Mana shuni hisobiga keyinchalik bolalarda asta-sekin asoratlar kelib chiqishi mumkin. Hozirgi yangi yo'nalishlar, ya'ni o'sha Italiyada
yoki Amerikada ishlab chiqilgan yangi o'sha havo o'tkazadigan kontakt linzalar bor. Havo o'tkazadigan kontakt linzalar tungi linzalar deyiladi, ya'ni kechasi qo'yiladi, ertalab olib qo'yiladi. Kechasi qo'ygan paytda, o'sha kechasi bilan uxlashdan oldin qo'yilganda bosib turadi kechasi bilan-da, ertalab uyg'onish bilan olib qo'yiladi. Kechgacha bola 100% ko'radi. Hech qanday ko'zoynaksiz yoki kontakt linzalarsiz 100% ko'rib yuradi. Bu bolani to'liq o'sha hayot tarzini o'zgarishiga, mazza qilib yashashiga imkoniyat beradi. Hech qanaqa cheklovlarsiz. Mana hozir agar yozib bersangiz, men ko'rsataman o'sha linzalarni ham. Mana bu hamma diagnostik apparatlar, hammasi bor. Mana o'sha men aytgan O'zbek-Rossiya miopiyani kontrol qilish markazi bu narsa bizga nima beradi? Ya'ni nafaqat mana shu narsalarni faqat o'zimizda emas. O'sha boshqa joylarda ham, boshqa vohalar, viloyatlardan ham mana shunaqangi kabinetlar ochish va mana shu bolalarni ertaroq diagnostika qilish, ya'ni to'g'ri diagnostika qilish. Bolalarda shu narsani ertaroq aniqlash. Mana shu niyatda yaqinda biz 225 maktabda Mirzo Ulug'bek rayonida borib bepul 1-dan 4 sinfgacha bo'lgan hamma bolalarni, 400 tacha bolani tekshiruvdan o'tkazdik. O'sha maktab o'ziga, chunki bizda portativ tekshiradigan hamma apparatlarimiz bor, borib o'sha joyda o'sha narsani o'tkazdik. Tushunasizmi? O'shalarning ichidan bir 30%ida har xil shu kasalliklar yoki har xil mashinaqa ko'rishdagi o'zgarishlar chiqdi. Ba'zilarda spazm, ba'zilarda miopiyalar chiqyapti, chunki ota-onalar buni bilmaydi. E'tiborsiz bunga. Hozir agar e'tibor bermasak bu narsaga, bu asta-sekin bu kattalashadi, albatta, keyin kattaroq problemalar, muammolar kelib chiqadi, unga jarrohlik qilish kerak bo'ladi. Shuni ertaroq aniqlab, agar ularni ertaroq davolash boshlansa, mana shu asoratlarni oldi olinadi. Shu endi biz bu narsani yana davom ettirmoqchimiz, o'sha boshqa maktablarda ham o'sha bir oyda bir marta albatta qaysidir maktabga chiqib, ana o'sha maktabda mana shu bepul tekshiruvlar o'tkazib, mana shunday bolalarga yordam berish maqsad. Xayrli ish, davomli bo'lsin doim. Mana bu shifokorimiz Shahnoza Ulug'bekovna, bular o'sha bolalar shifokori. Ana o'sha aynan o'sha biz aytgan bolalarni degi bo'lgan mana shu kasalliklarni aniqlab o'shalarga o'sha o'rta keratologik, ya'ni o'sha tungi linzalarni qo'yish, ularni o'rgatish, chunki bularning ham o'zini bir xususiyatlari borki, bu tungi linzalarni ularni aynan to'g'ri tanlash kerak. Chunki agar to'g'ri tanlanmasa yoki o'sha bola to'g'ri shu narsaga mos keladimi yo'qmi, unga agar e'tibor berilmasa, u ham qanaqadir asoratlar bo'lib chiqishi mumkin. Shuning uchun ham bu yerda o'ta tekshiruvlarni juda sinchkovlik bilan qilish kerak bo'ladi. O'shanga qarab keyin to'g'ri tanlash kerak bo'ladi. Hozirgi kunda mana bir qancha linzalar o'tkazdik, mana shu 3 yil ichida nechta qo'ydik linza? Keldira, ora 500 ta bo'lgan. Mana bir 500 tacha bolaga linza qo'yishdi. Mana shu bolalarni ota-onasi xursand, bola baxtli. Chunki ko'p bolalarimiz ko'zoynak taqish xohlamaydi. Kontakt linzalar ham hammaga to'g'ri kelavermaydi, tushurmaydi. Bola hech narsa taqmaydi, kechgacha 100% ko'rib yuradi. Yana kechasi taqib oladi, ertasiga yuradi. Buni qiziq bitta joyi bor-da, bizani ba'zan hatto shifokorlarimiz mana shu qanaqadir bir yangi metodni bilmasa agar, har ehtimolga qarshi bu hali o'rganilmagan yoki bu hali yaxshi emas, buni natijalari hech kim bilmaydi degan gaplarni aytib qo'yishadi. Yaqinda biz shuni guvohi bo'ldikki, men endi sizlarni aytmayman, oftalmolog bir yil oldin o'sha bir u ham shifokor nevarasini olib borib, shuni menga shunaqa linza qo'yish kerak, yordam beradi, o'sishni ham to'xtatadi deyishdi. Nima deysiz desa, yo'q, bu hali yaxshi o'rganilmagan, natijalari aniq emas, shuning uchun qo'ydirmagan ilova ma'qul debdi. U bir yil ichida yana o'sgan qizdi. Mana endi bir yildan keyin oxiri ilojsiz kelishdi, ko'zi xiralashgandan keyin. Tekshirgandan keyin nimaga qo'ydirmadinglar? Siz o'shanda qo'ydiramiz degandinglar desak, bizga oftalmolog shunaqa degandi deb turibdi-da. Aslida o'sha oftalmologni yo'nalishi boshqa. O'zi bu yo'nalishni bilmaydi yaxshi hali. Lekin har ehtimolga qarshi bu yomon deb qo'ya qoladi-da. Uni o'rganib, to'g'ri maslahat berishga vaqt kerak. Yoki o'sha bu narsani men bilmayman, bu to'g'rida xabarim yo'q deyishga yoki uyaladi. Bilmadim, men buni tushunmadim-da. Lekin shu harakati bilan o'sha bemorga yaxshilik emas, yomonlik qotganini o'zi tushunmaydi. Bir yil ichida o'sha bolaniki o'smasdi agar
shu tungi lizani ishlatib yurgandi. Mana endi o'sha odam rahmat etmayapti o'sha odamga. Kelib, o'zi tushunib, ko'rib shu narsaga boshqa tomonlardan shuni boshqa taqayotganlarni foydasini ko'rib, mana shu o'zi borib onasiga, "Mani oboring, qo'ying, mana shu mani o'rtoqlarim yaxshi yuribdi, zo'r ko'rishyapti" degandan keyin kelib ona linza qo'ydirib ketishdi yaqinda. Shu narsasiga xafa bo'lasanki, ko'proq o'zlarini ustida ishlashsa-da shifokorlarim. Bilmagan narsalarni o'rganishsa, bilishmasa, qo'ng'iroq qilib so'rashsa, shu yo'nalish o'zi qanaqa, shu yo'nalishda ishlayotgan ekansizlar, shu natijalari qanaqa deb so'rashsa. Endi haligi orlanib so'ramagan o'ziga zolim deb Alisher Navoiy bobomiz aytib ketganlar. Shu narsaga ozgina amal qilish kerak deb o'ylayman-da. Shu borada shuni aytib ketish lozim ta'kidlab. Rahmat kattakon. Keyin shifokorlari, misol uchun hozir mana bu yerda turli xil shifokorlar bor-ku, mutaxassisligiga qarab. Qanaqa tanlab olgansiz? Bari bu yoqqa ham hamma shifokori ham o'z-o'zidan chaqiravermasangiz kerak, hamma ham o'z-o'zidan ishlay olmasa kerak bu yoqda. U qanaqadir talablaringiz bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta. Endi oftalmologlarni-ku, endi bu o'zimni komandam yillar, 10 yillar davomida o'zim o'rgatib, o'zim tarbiyalab, o'zim o'qitib olgan shifokorlarim. O'z paytida meni ba'zi shifokorlar boshqalar o'rgatish yoqtirmaydi. Men o'sha eskitdan yonimga olib o'rgatardim, o'rgan deb. O'sha shogirdlarim ko'pi, o'sha o'zimdan o'rgangan ko'p shogirdlarim. Endi boshqa sohalarga kelsak, boshqa sohalarda ham albatta o'sha shifokorni albatta suhbat qilamiz. Keyin bu shifokorni o'zimizda testlarimiz bor. Psixologik testlar bor, boshqa shu testlar borki, testdan o'tkazdiramiz. Обязательно o'tishadi testdan. Bu kompyuterni test, yuborishadi, telefonda o'tishadi, undan tashqari qilgan ishlari. Keyin qolaversa, eng asosiysi menimcha yana bitta ko'rsatkich bu shu shifokor o'zi o'sishni xohlaydimi? Shu shifokorda oldinga intilish bormi? Yangilikni o'rganish xohlaydimi? Umuman o'sishni, o'rganishni xohlaydimi shu? Mehnatdan qochmaydimi? Mana shu shifokorlar shunaqasiga qarab olamiz. Har bittasini keyin olganingizdan keyin o'zingiz suhbatlashasizmi ular bilan? Albatta, albatta, albatta. Hozir nechta shifokor bor bu klinikani o'zida? Hozir shifokorlarimiz 30dan oshiq shifokorimiz bor. Umuman kollektivimiz hozir kunni 70ga yaqin. 70ga yaqin. Boshqa ishchilar. Xo'p, ish vaqti nechadan nechagacha? 8dan 6gacha. Shanba, shanba kuni ham ishlaydi. Yo'q, yakshanba kuni dam olishadi. 6 kun haftasida ishlaymiz. Mana haligi men aytganim, hali bugun stomatologga maqtashdik-ku, mana stomatologimiz. Mana Eldorjon. Ana bular o'sha hozirgi qanaqa og'riqsiz bemorlarni davolaydigan shunaqa bir qulgul shifokorimiz bor. Hozirgina yulduz xonim chiqib ketdilar. Hozirgina. Endi ular oldilariga chiqmoqchi bo'ldik, lekin menimcha to'ylari bor edi ular, xizmatlari bor, shuning uchun shoshib ketdi. Yo, endi kasal odam kelib, ayniqsa tish muammosidan keyin gapirish ham qiyinroq, shuning uchun biz ularni xijolat qilib nima qilmadik. Bu narsaga kirilgas qilmadik, mayli, tuzalib yaxshi tishlari chiroyli bo'lganlarida o'zlari chiroyli gapirib beradilar. Xudo xolisa. Maydoni qancha edi buni? 3000 kvadrat. Kvadrat. Balandligi 4 qavat. Ha, 4 qavat. Kelib yotib ham davolanishi mumkin, to'g'rimi? Ha, ikkita nima etajimiz bu statsionar. Ha, lift ham bor ekan. Azizlar, o'z 4 qavat bo'lsa ham, lekin lift bor. Endi 4 qavatda lift bo'lishi kerak. Bir uyda 2 qavatga ham qo'yganmiz-ku. Yo'q-a? Haligi etuvdimu, hali kelganda bir sanatoriy desangiz, o'zini gostinitsada degani, mana shu bu yerda hamma narsa tirik, живой. Mana shu mux ham живой. Yo'q-a, mana bu ham. Mux ham, bu ham живой. Ha, o'sha quritilgan, ha, fiksirovats qilingan mux. O'sha belgiyski mux. Belgiyadan olib kelishgan buni. Juda zo'r. O'sha hali etuvdimu? Gullarga bu qizim o'zi qaraydi. O'shaning uchun buni faxri. Alohida aytyapti. Alohida aytdi. Mana mana bu. Mana mana bu gulimizni hidini qarang. Mana bu gulimiz qarang. Mana men hech qayerda shuni gullaganim. Ha, men hech qayerda shuni gullaganini to'g'risi ko'rmagandim. Qo'y, qo'y. Mana bu. Qarang, gullatdi-da shu qiz shuni. Mana Kamola qizim gullatdi-da.
Хидан карен гуркраб кеват кен. Ой, жудеям, зор. Калака зор хид. Нечто одам ге мужелленген бе ахаз. Нечто одам ятуб дауланса болен. Икте тажде элита койка. Элита. Элита ичалаш. Чунарли. Маслаштро. Кесал, мана буттеям уша кесаллан киген окатларына хамасына. Кесаллаги окат таркатыш хонасы. Окат тайор келады буякка. Бутта булар чиройли тарелкалиги солып, хамма нарсалиги солып, кийин чыгарышады. Ха, окат ам өзлеризена? Ха, кухня ташкарыда. Улар тайор алып чыгады, булар кийин. Ха, шу жерни өзле тайярланады хамма. Ха, сутту өзле тайярланады. Хой, хой. Тур махал окат берилади. Тур беш махал, икинчи завтрак ham бор. Хар күнү назарат кылышка вактыңыз болобу? Энди шутта болсам да. Я вот умуман назарат ке канака вакт ажыратасыз. А мехмонхана экенки бу. Мана айттым-го, биз кутту мехмонхана кылып. Хакыктан мехмонхана экен да, тогуз. Мана ковид пайтыда. Хам кейин караң, жүдөн сыфатлы экен хамма нерсеси. Ана бу көп жойга барганбыз, энди отамыз, онамыз жаткан. Bularni hammasini Xitoydan zakaz qilib, o'zim borib Xitoydan tanlab olib, keyin olib keltirganman. Mana shu kravatlarni ham atrofida mana bu temir hozir ko'p qilishadi-yu, plastik yoki temir. Mana shuni borib zavodga, buni atrofiga temirini olib tashlab, plastikini olib tashlab, menga mebel qilib beringlar. Shu estetik, bu ham xuddi mana boshi oyog'i ko'tariladigan knopkichni, bu funksional kravat bu. Aslida. Lekin qimmatdan bo'lsa kerak o'zi. Ha, o'shaning uchun o'sha odam yotganda o'zini balitsada yotgan desizmasin-da, kerak bo'ladimi? Bosh ko'tariladi, oyoq ko'tariladi. Lekin mana shunaqa estetik tomondan mebeldek bo'lsin. Men mazza qiladi-da endi, to'g'risi, o'sha mehmonxonaga kelganda kelib. Mana shu COVID paytida, eng og'ir paytlarda, o'sha qiyin paytlarda mana shu bitta bo'limni biz liftdan orqadan ketadigan qilib turib, shu bo'limni COVID bo'limi qildik. Ushanda 250 tacha odam davoladik. Eng og'ir kasallan. Ushanda kislorodlar o'tkazdik-da. Butta o'sha IVL apparatlari ham qo'ydik. O'sha og'ir kasallarni shu yerda davoladik o'shanda. Chunki butta har bir palatasi buni bir xil, hamma narsasi bir xil. Bu nima o'sha bu ichkariga kirib bemalol. Qo'yil, qo'yil, qo'yil. Mana tozaligini qarang. Hech qanaqa idam yo'q. Hamma palatalar shunaqa bir xil. O'sha kafeli ham bir xil, hamma narsasi bir xil. Qo'yil, qo'yil. Hatto shampun sovunigacha ham bor. O'zingizni uyingizga mehr bergandek mehr beribsiz-da. O'sha o'zimizni bilemalar bilan o'zimizni sochiqlar, o'zimizni tapchikalarimiz deymiz. Xuddi shu mehmonxonada nima bo'lsa shunaqa ekan. Shu mehmonxonada nima bo'lsa shunaqa. Mehmonxona ekan o'zi. Shuni qilganmiz hammasi. Qo'yil, gap bo'lishi mumkin emas. Endi ko'pincha bizanichi bu yerda shunaqa bo'lim borligini ko'p odam bilmaydi. Shunaqa yotib davolanish mumkinligini, chunki bizada shunaqangi zo'r Yevropadan kelgan fizioterapevtik apparatlarimiz bor. Ba'zilari yo'q O'zbekistonda, lekin ko'p odam buni bilmaydi-da, bular faqat ko'z doktori deb o'ylaydi bizani. Ha, shunaqa deb o'ylaydi. Mana shunaqa deb tasavvurim shunaqa edi. Ha, aslida bizada o'sha birinchi beskontaktni gidromassajimiz bor, ko'rsatamiz. U juda ham zo'r miyada o'sha umurtqa pog'onasi qon aylanishini, keyin umuman juda ko'p organlarni kasallariga yordam beradigan narsalari bor. O'zbekistonda yo'q, Biaptron bor. U immunitet ko'taradi, og'riqni oladi, juda ko'p shamollashga qarshi. Хай топ аппаратларымыз бар, жүді көп аппаратларымыз бар біз. Хатта ұша COVID пайтыда біз тұзлы ғарам қылдік, саляны пешері ғарам қылдік. Шерін өлді. Ха, ұша нымда цоклын этажымыз бар, цоклын этаж бұдда ер мамнақа ікіті ұрвінде де 4 метр паске кеткен. Шын үшін ярым зданымыз құт падалғы оқшыды, асыды бірінші этаж ұя. Шынық сапыға 5 этаж. Xuddi men auditoriya tashqarisi, lekin aslida 5 etaj. Qarang mana, ko'p davlatlarga borgansiz, bitta Amerikadan tashqari dedingiz, o'sha Yevropani davlatlarida shifoxonalar bilan bemalol bellasha oladi, to'g'rimi bu? Bizaga hozir juda ko'p kelishadi chet elliklar. O'sha boshida biz Belgiyadan kelishuvdi-da, kelib o'shanda aytishuvdi, sizlar dostoyni yevropeyskiy klinika qilsizlar, sizlar ko'proq turizmga ishlanglar endi. Chunki sizlarni narxinglar juda ham yaxshi, lekin sharoitinglar mana Yevropadagi любой manaman degan klinika bilan berlasha olar ekansizlar. Hamma narsanglar bor sizlarni. Buning uchun deb, chunki e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir palataga bizda
Mana приточная вытяжная система дейді, воздух обмен, хава алмаш бар бұдды. Mana хава биодан кеватты, өзіні кетедіген жай бар. Шүйчін хава алмаш тұрады бұдды, ойнадан ташқары, фан койлардан ташқары. Mana шүні өзіям қышты стады, язды соттады. Көпінші үшін біз чилер язды базан, яқмейміз, агар жүді ұсығы болмасын. Шүні өзіям хаваны соты беріп тұрады. Үші двойной воздух обмен бар бұдды. Хар бір палатаге, операцион, фақат операционныйге маз. Операционныйнеке жарақлик мұман башқа. Ранглерам көздері чәрчетмей деген, яқшы ранглерден тәрләм. Енді біз көз докторымыз шүні үшін көзі тұғыр келіп дегеніні қарап тапкамыз ке. Инсан көрсе, сал көңілі әрі деген. Кеген қамасыге мамынақа модульный картинкаларын розым бір кемейдәзіні тапып, кеген оны қарбірінің қарбірханаге біттеден қылып, заказ қылып, әрттіліп беймар тұргенді қараса, мәні құяш шығып келепті. Қарагенді кәфет көтарылады. Ташқарды ямыр құяп тұрген бұл сен, бұяда құяш шығып тұрыпті. Құяш шығып тұрыпті. Құяш шығып тұрыпті. Бақат бұны адамлар қалып, үнші көп адам білмейді. Да, көп адам білмейді. Келін. Мәне тұршында құрып кетті. Бұл ұмман башқа. Мәне бұл ұмман башқа чап. Лекін көрініші жүді әйім түрі өлі. Қарайын? Жүді бірінші марты кегенімді әйім. Бақат әнді мән сізі қонайлыға чықудым. Мәне сүйетлер, әмәс бір-бірінді түлдірәдіген чырағылар. Мәне мән бұяланыңыз бұл. Қар бұны мәне ұша үйәрдіші әсвешеңіз қар қалып. Дейді? Мән біттейім өтіргенде, бәкі қарап өтірәді. Итвар берген бұл сіз қама жөйді че, мән көпіра құяқ шықеккен байдын ағамыз. Құрасын? Әлбіттейім су, дәлі, көм, көк, дарақтылар көріп адамы көңілі егірейді, кәфет көтарылады. Әмәлісі шүнге ел атырылген, деп? Жүрем жүрайлы. Дәче? Мәне бұяда МСК-ті рингеніміз, кеген мәне кинезитерапия дегеніміз мән бітті. Бұл үші қаттан нұмаларымыз, винт камералы, бақы кезалы бейді. Бұл, бұл, бұл. Аны тұрбалы көрдіз ма, хамас үші вұздық әді болды болуына қалды. Бұл, бетті мәлім көрсетлік үшін, я? Мәлім. Чүнкі біз фақат, бұл сахна орта дейді, де? Біз сахнаны көріп үрген біз, де? Мысал үшін. Ану, мән бұл түрген нәрсілі вентиляторлы қамас. Мән түрте ұйтаман дейлі, мән шылы қамас. Вент камералы. Жүрде еміз сұға кәне бұл? Итфа мән ол әзген әні қайын сұрады. Тоғыр дәлінген, тоғыр етбар бер құрылген. Да, да, да. Мәне бұл кинезитерапиямыз. Бұя мәне келді бұл елчінді, кіріп занимация қылды, мәне душы бар Қар мен? Әқші мәселі. Әне бұл кенестерім, еркен еңгам көз, бұлай қазір күкінді әпші асты сиям болады, мәне шу ең нымаланы. Мәне тұғырсы бұнаға нәселі барды, бұяда қаларым үшінгем кетір бұл. Ачық. Мәне бізі беймәрі реабилитация қыла аламыз әді, өші кәсәліні операциядан кей көп жәді реабилитациясы болмаса, бұл Көп үрей кәсәлілері, аритмиялығы әне бұл әсінемәді қылышы мүмкін, ұшы ұмыртқы бұғана сұғар қалы. Қан, че кәсәл кәм қаракетлейден көп кәсәл кетіп қалы? Тоғыр, тоғыр. Бұл әмәсін давал еділі. Енді қазір бұл сәл кетіра келді кәсәлі, ұзы кет болшыды. Иші ақырға келдік, де бәкі. Мәне бұл физиотерапиямыз біз. Бұл хай-топ дегені, яны бұл авторски немецкий аппарат. Мәне мұнда қанча кәсәлілігіні, жүді көп кәсәлілігіні, мәне электрофорезлерді 10-20 процедура қысы, бұны 3-ті процедурасын кәсәлі әқші болады. Ударны волновой терапиям, мәне бұл бізді әмәсі оригинал дей, мәне, Шторц компанияның кен.
Boshqa har xil original chiqarmaydiganlar ko'p O'zbekistonda. Lekin buni farqi, hali qattiq da-da-da-da qilib urmaydi-da. Lekin tut-tut-tut-tut qilib ishlaydi, lekin o'sha ta'sir o'tkazadi. Yana bemalol buni kosmetologiyaga hammi yoki qanaqadir mayda muskullardami, insultli qanaqadir asoratlarida ham bemalol ishlatsa bo'ladigan apparatdi. Bu originali. Shuning uchun bizda hamma Yevropaning original apparatlari, ularni ta'siri butunlay boshqacha. Mana bu Biaptron. Biap Shveytsariyaniki. Bu o'sha or qoldirishga, shamollash, yallig'lanish olish, mana bolalarda kattalarda bo'lgan allergik rinitlar bor har xil. Burunlarda bo'ladigan. Ana o'shalarga juda ham yaxshi ta'sir qiladi. Undan tashqari immunitetni ko'taradi. Keyin har xil shishlarni oladi. Yuzlardagi bo'lgan shishlarni ham. Keyin ayniqsa yana bir zo'r tomoni bor. Diabetlarda, hali oyoqlarda yara bo'ladi, yaxshi bitmaydi-ku. Bu o'sha narsani tez bitqizadi. Yarani tez bitqizadi. Analizlarni sifatiga biz kafolat bera olamiz. Nimaga? Chunki biz qanaqa qilish kerak bo'lsa, xuddi shunaqa hamma o'sha treblar bilan qilamiz shu narsani. Mana ba'zi joylarda eshitamiz, hatto ba'zan analizlarni qilmasdan ham yozib berishadi degan gaplar yuradi. Endi bilmadim, bu o'sha shifokorlarning vijdoniga havola. Lekin biz 100% nafaqat buni qilishga, ya'ni buni sifatiga ham kafolat bera olamiz. Bu narsaga juda katta ehtiyoj bo'ldi. Aynan mana shu COVID paytida. Mana. Bu tuzli g'or. Birinchi marta ko'rishim bor. Bu tuzli g'orni o'sha paytda bir oyning ichida yasadik. Bu nima qiladi hozir bu? Bu shunaqa zo'r narsaki, tuzli g'or. Bu avvalam biz o'sha shamollash, mana bu o'pka, bronx yo'llarini tozalashda katta rol o'ynaydi deb qildik, tuz. Ikkinchi tomondan bu shunaqa zo'r narsa ekanki, qon aylanish sistemasiga. Ya'ni o'sha yurak qon tomir kasalliklarida, ayniqsa mana diabetda asosan mayda qon tomirlar ko'p zarar ko'radi-da. Ana o'sha mayda qon tomirlardan qon aylanishni yaxshilaydi. Qon aylanishi yaxshi bo'lgandan keyin o'zingizga tasavvur qiling, buni asosida bir 80% kasal yotibdi. Keyin bu juda ham depressiyani yaxshi oladi. O'sha stresslarda, depressiyada mana COVID-dan keyin juda ko'p odam depressiyaga tushib qoldi. Mana bu yerda yarim soat yotib chiqqandan keyin mana ko'plar uxlab qoladi. Bu yerda o'zini hali juda ham relaks qiladigan, tik o'zini chi muzikalari bor, qo'yilgan paytda muzikasi bor. Yana ichida apparat yoqilgandan keyin o'sha tuz xovachalari, tuz nimalari, zarachalari havoda bo'ladi. Bu mana boshqacha inson tinchlanib, mana shu depressiyadan qutulishga ham juda katta yordam beradi bu. O'zingiz ham dam olish vaqtingiz bo'ladimi deyman? Vaqti-vaqti bilan bir-bir juda charchaganda tushib qolaman. Bu ham har xil bir nimasimas. Bu mana suv o'zi isiydi ichida. Iliq, ichida suv bor, suv isib turadi. Birinchidan mana shu suvni o'zi bir ajoyib. Bu nemetskiy apparat. Kasal yotgan paytida o'zini sistemasi operatsiya qilinadi. Bir 5 xil yo'nalishda ishlaydi bu. Demak, suvni ichidan massaj qiladi. O'sha kiyimi bilan yotadi. O'sha tovonidan boshlab to nimasigacha, boshigacha har xil yo'nalishda uni og'irligiga qarab, kasalligiga qarab programma bu yerda tanlanadi-da. O'sha nimani umurtqa pog'onasini bo'yicha ishlaydi. Ya'ni umurtqa pog'onasini dan tortadigan yo'llari bor. Ya'ni urib chiqadigani bor. Ya'ni aylantirib, ayniqsa mana shu limfa aylanishiga, ya'ni o'sha limfani qon tomirlarda to'xtalib qolishini ketkizishga ham katta rol o'ynaydi. Ayniqsa qon aylanish, ya'ni mikrotsirkulyatsiya deymiz. 90% kasal deydi, mikrotsirkulyatsiya yotadi. Mana insultlarda ham agar mikrotsirkulyatsiyani yaxshilasangiz, ana o'sha yerda modda almashinuvi yaxshilanadi. Juda ko'p kasalliklarda modda almashinuvi yaxshilangandan keyin kasal tuzalish tomonga ketadi. Mana haligi aytdim-ku, aslida bu podval emas deb. Da, da, da. Tushundim. Hovlida. Mana bu yerimizda hali chiroyli mebrezalar o'tkazsa ham bo'laveradi. Bog' ekanda bu yog'i. Bu yog'imiz bog'imiz. O'sha COVID paytida o'sha yerga borib, ana besedka turibdi-yu, o'sha yerga o'tirsangizchi. Umuman mana shunda o'tishingiz bilan
сатурация сразу 90-дан көтәрләрді. Машинада кислородный воздух келәді. Оша роза ветров дейді ел. Резиденциям тоғырсы да бұл. Бұтүрлі бошқа чоқава келәді ошетті. Шынақы мазақы бұдырасы. Хаз ошетті бір ойлаген бір ниетлерім бар. Бір зор бесеткілі қылыш. Құда қалыс қылама. Өзі бұл жайы әвәлден шынақы әлеген білген мұсыз? Şu tənləyə gəmpə etdiyiz? Buddu xovası yaşlıqını bilgəyəmiz, şunun üçün ama gəmiz. Xovası zor, ki gün Mirzoğlu bir rayonunu en çox qısım araşət bolədi. Buddu, əgər yazda kesəyiz, təşqarıda 50 gradis busəyə, maşında kirsəyiz, buddu qır-qır-qır şabada duradı. Hiç qatda şabada yox, buddu kirsəyə şabadası bu. Şuna qa, bastayanı maşına qa xova aylanıb duradı. Ant کوتیز و همچی وقت جدیم خواصی زور بولاده. چونچه مارش خواصی نه بلی بیمارلر یاد کنده مزق لاده بود تو خواصی زور دب کجندی. این دکو پادام لب بود تست سنار بوده گل بلوادم. کیا اول از ما بگم بیاره؟ اول کنکا بینا بگم بینام یا کی؟ بود اگرشکول بگم اگرشکول آنها لابراتوریس بگم اوه سایت پایت ده. کیجین ولی سایت پایت کیت کنن کیجی یا بگن نن کیجین بود تو اوه اگرشکول بر بر خراب حالات کی کیپ کجیان کیجین بیتی کیت لابراتوریس کجیان کی ویام یابلب کیت کن بر کنکادور بر خراب زار بب کیت کن دی بود همه نشلر ایسکیرب سنب تاشلندگ جایی ده. حالا خیتتتن کردند لی بود نول ده. بول استی بزرگ تازه لگیمیز بوده شوچی که پخلات لاب چکامیز بود تیپا باز کاما کدور بر آنکه جایی ده. تاشلندگ جایی بود. تاشلندگ جایی ده. آره. او بزن. بو کانات جو. منشو учебный центр. آ. منشو учебный симуляционный центр. منشو تا اورگیاتش مقصد. دکترلان، من بود اطراف دوستکاران از بار تیپی گفتم چیکش کن استudent لبی دیم ادی ماجیسترلگیل داد خازرا ماجیسترلان آخت شد کم دست درس کیل شد بود اش تئوریکی درس لرن آخت شد بود اوت ایکتا نماس بار اکو خانه لر بولر ناریاد اش ایچ ندیگه خانه س سانوزیله من بود اش سیمولیشن مرکز ماست من این دو بو کوسمس دست بولاده بنا بون اورجیت شام کوسمس راست ما آنا حاضر منشو کوزد ایچگی کرد نمکلیت کن بوسه دکتر شفاکاره هم مثلا اکران آلت دیگه کامپیوتر مانی تورام کورسات بترد نمکش لاتواد قنک کرواد نمک مختش نمکلش کیری اشلوات کن هر بر حرکت دن با خالب ترلاده آخر گذشتن حتی من گوهر تازه لد و قالد ایچیگ گوهر کوید همه اتاق‌لرنه کورسات ترده آخر ده با خاصن چکار بیاده با خاصن چکار بیاده ای نم خطالر کلده من بگی اتبار بیار من بگی اتبار میگم من بروی خطا من بروی خطا یعنی اوش خطاشون بزاتش کریکیم هیچ کت اورگی کم باید بو مثلاً بر حیوانلرنه کوزده اورگی کم بوسیم هیچ کیم اونا نظارت کلامیه. معمولی ناتور، بو حرکتی ناردتور دیامیده. اوزیان بر میده. اب بوده هر بر حرکت دیمک ولی یوش بالان یورگنده خنکه داده. ها ها. مام دار یورگن قلین کتر، آیاکن کتر دیگندیک. آدی خلی برگیت داده. دی خلاص من خازر چی؟ گو خار کپسول هستن سیکی آچی ابت من دختر. آچی بدم خلا قلب کساده کیجن؟ آن اش خنکه قلش چون خنکه دو ملا بولش کری بگن عریضیم بار. بردیم ما. ای حقیقت دارم. مارش یک هفته این چیده. حالا برادر داشت فکر. برادر نرسانه. من مقلام مادم دو کیت ماده دی. شونه هم ماست. 15 کنی چیده. مارش رو اخذ کنم بر. 13 تا 14 تا دکترلارم از هم ماست. سرتیفیکات آب کیت. بعضن مارش فکرلارم از بالکم ویلاشار. من مندور بل مسام. اوت میخوام اندب. یو بود که کی اورگنگی آدم. اورگن ماستن قامیده. آپارات البته اورگیت داده. اگر شویسان از دو خوش بوسه، اورگانش که 100 فایز اورگان داده. نه فقط اورگان داده، یعنی اوچه او زور قلادی کن بولاده. چون چه ما اول گندم، بنا آچوا کنم زده بزارش فکرلر بود تو خوش که انت اوچه تو ترس کری دب اولودم. نه افسوس اونا که بومی ابته. هیند بالکم خدا خالص، بالکم بلش ماش. بالکم ایند بس جدا کب یازم از حرکت قلام از چون ترس که یه خزم بیش که کچون نمبر جدی که گپرامز نمادر سبب شو شفگارلارمز ده کت حرکت بومی ابد کیلا وری نه کورت میله یکل میشله بولاد هم میشه یاش بولاد من روسیه ده روسیه گی شونو بر مسیج قزان شهر گیم آبارشپ
мастер-класс қылып, бір-екі күнге қойып берішкенде. Енді оларды құрсан болғанын көрсеңіз, олар телевизорларда интервьюді беру, мана бұл зор нәрсе, қаниды бізге шыны оберішсе, деп. Ал Өзбекстанда тұрыпты өзімізді. Біз аны мұқтарам президентімізге мей рахмат. Мана шы кадрлар таярлаш керек, кадрлар, зор кадрлар керек. Олар хақиқаттан жоған стандартлар бойынша ішлаш керек. Яқшы сұфатлы қызмат көрсатыш керек. Демек, оларды өргетіш керек, өргетіш керек, шынаққа нәрселер керек болса, мәне деп марли қылып оберділі. Абзан шифокорлар келіп өргенішіге ықтияжыны жүді көтті сезмей алмыз. Бұл немеге хақшы емі, я қорқады ма немеге? Қорқады, маңынша қорқады. Білмадым. Мәне біз қазір екі четтаждамыз. Бұдда бізді қысман администрация болса, асосисі, мәне бұдда конференц залымыз бар. Мана, бұл томанда бізді операционный блок, опер блок, ішке арада үшті операционный бар. Өзіні операциядан кейін ота деген палаталар ем бар. Хамасы бұл енді Аллахиды бияқы кірамейміз қазір. Өттейім, ұша хамма керейлі операция үшін жүхазлар қазіргі ең заман талапыға жауап береді ген хамасы бар. Енді мәне мәсіліге мәмін етмақ жедім ке, мәне бұл бізі конференц залымызы. Конференц залымызады, бір 65-70 адамге мөл жәрләнгенде, бұл конференц залымызы нафақат оқытышке, нафақат ұша ұзымызды қанақадыр конференцияларымыз бір нәсілін ұтқызыштан ташқары, яна бұл операционныйге үләнген, ұша операцияда ұтқызыладыген харқыл наяп ұша юқары технологик операцияларыны, бізді бұл трик хирургия дейді, жавай хирургия дейді, ұша операциядан, микроскоптан бияқы ұтқыз берілады дейді, бұдды ұша магистрлар, әке бағыз шифакорлар ұтырып беймалал ұшты операционыйда болы өткен операцияны микроскоп арқалы беймалал көріп, өргеніп ұтырышы мүмкін. Бұям ұша бір томандан біз симуляционный аппаратты өргенсе, яны бұдды ұтырып ұша трик хирургияны көрады бұдды. Хақиқатта ұша нәрсаны қайатты ұша шифакорлар қанаққалы өткенін көрады. Құдды ұша операциясы қатнашы өткен деп көрады. Бұям ұша өргетіш үшін бір көтті омыл болады. Оны язылып алып кейінем көрсе болады, әмінімші? Албатты, албатты. Бізді хамасы язылық тұрады, чүнкі базан кесалан өзіген бұр нәрсе керек болса, бізді ұшаны ашып көрсатышымыз мүмкін. Операциясы қанақы өткеніні бізді көрсаты алышымыз мүмкін. Ишімізге жауап дейдік үшін? Жауап дейді, чүнкі ұша операция қанақы өтті, хирург қанақы қылып операция қылды. Бізді манашу нәрсаны контролі бар. Өзіңізді офисіздің шөйірі жөлішкен? Мәне бұдды қам өзімі, мәне өзімі кеткен офисім. Яны мәне офисімі яныды, мәне шо, яны мәне жүдейім өзімге оқадыген немасы, биофидбек, яны компьютер биобошқару маркезі дейміз. Білесім, қазіргі күнді жүдейім көп, мәне башқа интервьюларымды дейім еткендім, қазір көпірақ ұшы дарыларсыз бемарларыны давалашке. Яны инсанның рухияты арқалы көп кәсәлілерінің дауарлашке етібар қатта. Оман дүниады шынақы етібар қатта қазы. Мәне шу биофидбек Англияды дұрважланген, Россияды дұрважланген. Бізеем шын Өзбекстанге бірінші болып, ұша үш үл алын ап келдік. Мәне ұшанда Россияны ең зор биофидбек бөйтші мұтахасысыны ап келіп, бізе үнге бір-ярым ел айлы толап, мәне шутты өзімізі шифакорлаге өргетті, қазір мәне өзіміз шифакорларымыз бұны өткізшеді, қазір әмізі ұшы шифакор бұлан пасы, яны қамкарлайдамыз. Дәме еңгілілі чықсы бізге етіп тұрадылы. Нәрсі арқалы бізі жүді көп кәсәлләні қазір күкінді. Нәшінай нұрез дейді, кечәсі сейдік тұтамайсілік. Хеч қанақы дарыласы, шу кәсәлләні дағыласы болады. Мәне шынаққа бір 5-ті, 6-ті юналышты бұ аппаратына ішіләш мүмкін. Мән керелі, бұты көрсі тұғар елі шифакарымыз әмшіп дейділі шекілі. Енді бемарларымыз кетіп өлішті, кетшіра болген үшін. Мәне шу кішкен аппаратты ішіді шутты. Рәсімі, бұңге хам электрокардиограмма, пульсограмма, энцефалограмма, миограмма, мәне шынаққа бірнеште аппарат жөлләштірілген. Ұшы датчикларыны қойып, басыма организмді адды, мәне шу пульс білән, нәфәс алыш білән, үрей ұрышыны орасы дая, көпінші дисбаланс болар кеп. Өзі, мәне ішім, бұ жарай оңам шыны көрсілді әпті де, хам мәне әрсеге мехір мұхаббат білән еңді ашылген, әр бітті детерге керек өз. Ені өзі қона әліп еңді. Бұ мәне өзлерінің қонылары? Бұ өзімі қонам, кішкен офисчам.
Келіп, қалеге. Кеген, азгені бұл сәйе, мехмарланы күтуаладыған. Чүнке, қарқыл мехмарлы келшады, четелі мехмарлы келшады, хамкәсіпләр келшады. Шында оп кіріп, шу бұрпиялы чабылан, ұтырып, беймалал, гепләшіп, фикір алмашып, қадыр ұшы, переговорлар ұтқызы деген жайымыз. Мәне қазір бұтты көріп түрген елі, ташриф бүргенлерді. Мәне бұл ұшы ташриф байты. Мәне 2018 елі бізі ең зор қуанарлы еліміз болген, нымагеді сіз. Сізі қыген мехнатыз үзеге шықса, кімдір қадірге етіп, қадірлесе, бұнда әлі нәрсе ең екен. Шында мәне шу шифаханаге, تشریف بود. اون هم برزولو به رایانه گی تشریف بگند. بزنش فاخونه گی تشریف بود. مخترم پریزیدنت مس تشریف بردله. شونده کلپ حتی اجرات الگیم وقت نام کبرق بودله. چونکی هر بر خانه گی کرب، هر بر قلنگه اشکه جدا اوتا قزقش بلند قرادله. بزنش شقیان اشلر مساقت دم ولگی جدیم یاخت ده اتله کی. تورس من از بیاد اگه شرایط کرب، من اول بنا کن. ایلانو چک میگندم کرب میگندم. خوابی کالو اتردم. این چی چیم نه ایت اتردم که خانه ایده شوی شرایط لر فقط گنا پای تخت مزدم است. یورت مزد چکه چکه جای لرده، حدود لرده هم بوسه. چونکه این چکه جای لردن دیلیک ولایت لردن بیا که کلی داوران آلمی دیگر لرم بارده. شونا خانه سانه کولم نویت که از اتردم. اویل مگم مثل شوی چکه را جای لردن هم کلینیک لش فاخانه لاتشیه. قرین که سس حاضر برگیم سوالی جدیم بر اورلی یخش سوال بوده. چونکی خود منشو تیم من منشو سوال اش مخترم پریزیدنت تشریف دان که یه شنا قبر فکر بلن این خصه اش قرقل پاستانگه بگن تشریف باید ده شنا قبر زگه تکلیف بولد که منشون دیش فاخنه دارن فقط مرکز ده بولش کریک یعنی اش زاق زاق ولایت لرمز دیم بولش کریک همه آدم لرشنان فادلان آلش کریک دیگر شنقت تکلیف بوده دی این من بزده اکولوژیک تماندن این شو نقلای بگن جای قین بگن جای قرقال پاکستان چون چه مرش قرقال پاکستان و خواست قصلرین یخش بولرده دیگر تابشرق بینان من این ویژن وزیرلیک بلند من شو بزنش فخانه گیش نقل تابشرق بوده دی کین بز خود دالی سیزیت کندیک اوشه زاغ زاغ این زاغ جایمز بزده قرقال پاکستان دی اوز اصل ده اوشه قرقال پاکستان نه ارگانب چختیک و این اخالصی زیاد جالش کن جای، اش ترت رایونه کن، ترت تومانه کن، یعنی بیرونی اطراف دیگه الیکالا، ترتکول و آموداریا. نکسته کش فخناسه بارلیگن انقلابی، دیماغ، باشکه منشو آنچوزا 200 کیلومتر نرده بگیم اش زیاد جالش کن جالدی یوغ کن. اونا تشخیر اش اورژانچ خارزم بلایت گیم یا قرار جای. شده چه گرست جای لش کن چون چه دیگه من شو جایی قصه که اخش را بسته کردی تقلب بردی تقلب برودی کلیم بشه تشریف دایر است دبنا معقول لشته و اینال من شو بیرونی دوش نرس قلنش کردی دب بار کورسک بولادم اگر خخ لسیز آبارب سگ بیرونی ده منو کورساتش نیست ممکن چونکی بذه خازر من شو بارش کاغرس ریجامز بارده بلکه بارب یانیم بر خبرالب بله من اشلب کل دیگه. بس تیار مس، چونکه بذوچه نام خزق. اول اوزم خارقال باق عموما بار میگم من خارقال باستن که عموما بار میگم من. منم چه کلا توچه لرم دیگه بو خزق بولاده. همه اینده شو چیکه جای لرده خانه خای درجه ده آشیلگانه کن. خانه خیه کن و جای لر. بلکه کین بل می دیگه آدم لرم بولیشون که ولرگیه بر سبب چه بلشو چون بر معلومات اورنده بلشو چنان بر سبب چه بب خالشون میذم کن. اونا خارقال باستن که دیگه. کتی کار خاص است. اوس که زیاد کرد کلاس. نمالانی هرات. بول. السلام علیکم یه نفر بار و نخواهد منه بس خارقال پاکستان رеспوبلیک است بیرونی تو من دامس جدایم هوا سوخت بناک کی نوگانم دلم بلند سکرک این توش که این هوا مطلق باش که چیه بیا که کیسک برای سوخت را که هوا دورشون است خدا خالصش فاخنه بیاد نیچ کیلومتر مسافت جایش کن شفاخانامز بودن بر 5 کیلومتر چه کار را دجایش کن شهری چه دجایش کن من بیرونی تمنیم قرقال پاکستان بزنه اوزن هر دائم گیدک سوخت کنه خواص بلند کتولی هست چونکی بوده یوزلار جدا سوخت قشلار انچگینه سوخت
клиниканы ям шунгы маслаштырып кургенбиз ушан үчүн. Мана хазыр барганда көрөсүлөр. Энди калган сухбатны Худо халаса баргандан кийин давам этирабыз. Хазыр жүдө эм соо экен. Рахмат. Рахмат, кеттик. Демек биз Ташкент шаарында жайлашкан DMC клиникасынын Qoraqalpog'istondagi ukasidamiz da, shunaqa desam bir egizak yoki. Ukasi, ukasi. Keling endi bizaga bir yaxshiroq bir batafsil tanishtiring bu joyi. Bu klinikani ochilishining o'zini bir ajoyib tarixi bor, chunki mana 2018-yili o'sha Toshkent shahrida biz o'sha innovatsion klinikasini ochgan paytimizda muhtaram prezidentimizga tashrif buyurganlar, shu tashrif doirasida o'sha ko'rib qilingan ishlarni klinikadagi o'sha jihozlar, umuman hamma klinikani o'zini shifokorlarni qilayotgan ishlari hammasi juda ham yoqdi-da ularga. Shunda ular shunaqa bir fikrga keldilarki, keyinchalik xuddi shunaqangi yaxshi yordam ana shunaqangi yuqori texnologik yordamlar faqat Toshkentda emas, demak, yurtimiz uzoq-uzoq joylarda, viloyatlarda ham bo'lishi kerak. Aholiga shu narsalarni chet-chetlarga ham yetkazib berishimiz kerak. Mana shu qaysi respublikada qilish to'g'risida bir masala chiqib qolganda, agar shu Qoraqalpog'istonda qilinsa, yana ham yaxshi bo'lardi. Chunki ekologik hozirgi vaziyat shuni ko'proq taqozo qiladi. Ko'proq yordam berishimiz kerak degan fikrlar bo'ldi-da. Keyin keyinchalik mana shu Qoraqalpog'istondagi prezidentimiz tashriflarida mana shu loyiha ularga taqdim etildi. Mana shu Qoraqalpog'istonning aynan Beruniy tumanida qilinishi to'g'risida. Nimaga desangiz, aynan mana shu Beruniy tumanini atrofida 4 rayon zich joylashgan aholi juda ham mana Nukus shahrida shifoxona bor, lekin bu uzoq rayonlarda umuman ko'z sohasida shifoxona yo'q. Yana bir tomoni ham Urganch shahriga ham bu joy yaqin, yondosh. Shuning uchun demak, biz ham Qoraqalpog'iston aholisiga, ham Xorazm aholisiga yordam ko'rsata olishimiz mumkinligini ularga taqdim qilganimizda, ularga bu narsa juda ham yoqdi, qo'llab-quvvatlashdi va mana shu Beruniy tumanidan bizga nol qiymatlik shubdan joy berildi va pandemiya bo'lishiga qaramasa, shu pandemiya paytida biz ularni ishonchlarini oqlash uchun va shu narsani haqiqatdan tez qilib aholiga tez yetkazish uchun 9 oyda mana shu joyni boshqatdan qurib bitqizib, hamma jihozlarni yetkazib, umuman olganda bir jihozlar va kreditlarni hammasini qo'shganimizda bir 11 milliardlik investitsiya bo'ldi bu yoqqa. Va shu 20-yilli sentyabr oyida shu shifoxonani ochdik. Mana yana bizani qilgan asosiy maqsadimiz, harakatimiz shu bo'ldiki, o'sha Toshkent shahridagi hozirgi mana sizlar ko'rgan o'sha shifoxonada qilinadigan hamma yuqori texnologik operatsiyalar, hamma o'sha diagnostika, hammasi hozir shu kunda shu yerda qilinadi. Demak, bu yerdagi aholi aholini hozir Toshkentga borishga ehtiyoji yo'q. Ehtiyoji yo'q. O'zimiz ham ko'rdik, ertalabdan buyon ko'z tegmasin. O'sha bir qancha operatsiyalar amalga oshirdi ertalabdan buyon. Bittasi tugasa, boshqasi tugasa, keyingi operatsiyalar davom etyapti. Shifokorlar ham qo'l-qo'lga tegmayapti. Qoil gap bo'lishi mumkin emas. Endi e'tiborimni tortgan birinchi jihat mana bu ko'zoynaklar bo'ldi. Nima ekan bu? To'g'risi avval bunaqa holatga guvoh bo'lmagan ekanman. Bu haqida qisqacha bir tushuncha bersangiz. Bu hozirgi ko'zoynaklar mana shu bemorlarimizni, mana shu yoshlarimizning orasida ko'zoynak taqadigan yoshlarimizni ko'zoynakdan qutilganlari va sizga tashlab ketgani. Demak, ular yorug' dunyoni hech qanaqa ko'zoynaksiz, kontakt linzalarsiz eksimer lazerdagi qilingan operatsiyalardan keyin 100% ko'rib ketgan bemorlarning qoldirgan izi desa ham bo'ladi. Qoil. Demak, DMC'da davolangan va davolangandan keyin ko'zoynakka ehtiyoji yo'q, bu yoqqa tashlab ketgan. Qoil, qoil. Ko'zoynaklar muzeyi desa ham bo'lar ekan buni. Qoil. Endi bu o'sha Toshkent shahridagi DMC'ning shu aynan o'zi desa ham bo'ladi. Hamma sharoitlari ham hatto mana ko'rdik. Ikki qavatdan iborat bo'lsa ham, lekin lift bor ekan.
shu bu yoqdan boshlasak yaxshi bo'lardi. Nechta bemorga xizmat ko'rsata oladi, nechta xodim ish bilan ta'minlangan va DMC'da faqatgina ko'z kasalliklari emas, boshqa kasalliklarga ham oliy darajada xizmat ko'rsatilar ekan. Bu ham shunaqami yoki faqat ko'z kasalligiga ixtisoslashganmi bu? Endi bu yerda asosiy yo'nalish ko'z kasalliklari, albatta, lekin ko'z kasalliklarini biz bilamizki, juda ham ko'p umumiy kasalliklar albatta ko'zga ta'sir qiladi va ko'zni faqat bitta ko'zni o'zini organ hisoblamas, umuman bir organizmni biz tekshirib davolash, to'g'ri boshlashimiz kerak. Shuning uchun ham bunday bemorlarga albatta laboratoriyada analizlar qilinishi kerak. Mana laboratoriyamiz bor. Laboratoriya ham hozirgi zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan, o'sha kontaynerlar, o'sha bir marta ishlatiladigan probirkalar bilan jihozlangan. Va albatta bunday bemorlarni yurak qon tomir kasalliklari albatta tekshirish kerak, chunki qon tomir kasalliklari albatta bizga ta'sir qiladi. Demak, kardiolog va EKG kabinetlarimiz bor. Undan tashqari albatta bemorlarni operatsiyadan olishdan oldin ularni tashxis qo'yish, o'sha operatsiyadan keyin qanaqa asoratlar bo'lmasligi uchun stomatolog ko'rigidan, doktor ko'rigidan o'tkazishimiz kerak. Mutaxassislar ham bu yerda mavjud. Ular nafaqat ko'rib berish konsultatsiya, ya'ni o'zini yo'nalishida bu organlari bo'yicha ham bu yerda operatsiya xonasi bor. Ya'ni bu yerda ham hamma hozirgi kunda kerakli bo'lgan o'sha kombaynlar, jihozlar, endoskoplar bor. Bu tomondan ham operatsiyalar qilinadi. Xuddi shu yo'nalishda mana UZI xonasi bor, demak, tekshiruvlar uchun. Asosan bemor chiqib, mana boshqa mutaxassislarni bu yerda ham qidirib yurmasdi. Xuddi o'sha Toshkentga kelgandek, bu yerda ham shu yo'nalishlarga ham e'tibor berganmiz. Undan tashqari bemor ko'p qariya bemorlarimizni mana ikkinchi etajga zinalar juda chiroyli zamonaviy qilingan bilan, lekin yurib chiqishlari qiyin. Ayniqsa operatsiyadan keyin. Bizaga ikki etajlikka balki lift kerak emas deganda yo'q. Yaxshi o'g'il insonlar qiynalishadi. Baribir lift qo'ysak, o'sha ikkinchi etajga ham bemorlar chiqib, bemorlar tushadi. Ayniqsa operatsiyadan keyin. Mana chiroyli liftlar ham qo'ygan. Bu kutilmagan bo'ldi. Mana menda o'zi ikki qavat bo'lsa, balkim lift bo'lmasa kerak desam, lekin qarang, juda ham o'sha eng zamonaviy liftlar o'rnatilgan ekan. Bu ham hammasi shu bemorlarga mana shu maksimum qulayliklar yaratish. Shu kelgan bemor shu yerda xursand bo'lib, duo qilib, rahmat deb ketsa, biz shunga xursandmiz. Rahmat kattakon, boringizga shukr. Keyin nechta xodim ish bilan ta'minlangan bu yoqda? Hozirgi kunda 18 ta xodim ish bilan ta'minlangan. Bu shu yerda ishlaydigan xodimlarimiz, doim ishlaydigan. Yana bundan tashqari bizda mana brigada bo'lib kelishadi-da. Har haftada ikkitadan shifokor Toshkentdan bu yoqqa brigada bo'lib kelishadi. Ya'ni har xil yo'nalishlarda. Mana o'sha go'har almashtirish mana kechadan beri 2 kundan beri bu yerda operatsiya davom etyapti. Mana shu 2 kunning ichida 25 ta operatsiyalar qilib 2 kun ichida. 2 kun ichida mana hozir ham kasallarni ko'rib operatsiya qilib ularni javob berib shunaqa qilishyapti. Yana chorshanba kuni lazerni kirib ketdi, ya'ni ko'zi tubidagi har xil bo'lgan kasalliklarni lazer bilan davolash bo'yicha, ya'ni vitreoretinal jarrohimiz kelib ketdi. Yana keyingi haftaga yana eksimer bilan haligi ko'zoynak tashiydigan eksimer lazerda yuqori texnologik jarrohlik amaliyotida o'tkazish uchun yana brigada keladi. Undan keyin bolalar oftalmologi o'zini operatsiyalarini qiladi, o'rta kirada linzalarga tekshiruvlar o'tkazadi. Xullas, mana shu brigada bo'lib Toshkentda o'tkaziladigan hamma operatsiyalarni mana shu yerda o'tkazamiz. Demak, har hafta yana ikkitadan shifokor qo'shiladi. Bir oyda 4 marta ketib ketishadi. Xo'p, bu o'sha boshidan buyon bu amaliyot bormi? Boshidan buyon shunaqa. Yana bundan tashqari o'sha telemeditsina bu yerda joriy qilingan. Shifokorlarimiz agarda biror narsada tushunmovchilik bo'lib qolsa yoki bemorga qanaqadir konsultatsiya kerak bo'lsa, telemeditsina bilan biz ham bog'lanishadi. Ya'ni Toshkentdagi shifokorlar bularga konsultatsiya beradi, yordam beradi, maslahatlar beradi. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Nazorat qanaqa bo'ladi? Baribir, misol hozir
bilyapmiz, siz asosiy ish vaqtingiz u yoqda, Toshkent shahrida bo'ladi. Bu klinika endi butun respublika bo'yicha eng katta klinikalardan biri hisoblanadi. Bu yog'ini qanaqa nazorat qilasiz? Endi avvalam nima desa bo'ladi? Biz kadrlar tayyorlab, mana shu kadrlarga asosiy yo'nalishlarni berib, ularni to'g'ri yo'l ko'rsatib turishimizni o'zi bu yetarli deb o'ylayman, chunki ularni doim tepasida turib nazorat qilib turish shart emas. Agar ularga to'g'ri yo'nalish bersangiz, to'g'ri o'rgatsangiz va har doim ularga telefonda onlayn hozir juda ham qulay, kerak paytda maslahatingizni berib yo'naltirib tursangiz, ish ketaveradi. Lekin mana shunaqa ma'lum bir vaqtlarda yana baribir kelib, yuzma-yuz uchrashib, yig'ilgan muammolarni biz birga hal qilib, ularga qanaqadir yo'nalishlar berish bu albatta kerak. Yana biroz mana undan tashqari mana nafaqat o'sha DMC klinikasining asoschisi sifatida emas, O'zbekiston oftalmologlar assotsiatsiyasining raisi sifatida bugun yana o'zimni faoliyatimni yana bu yerda bu yerdagi shifokorlar bilan birga baravar shu paralel holatda o'tishga harakat qildim. Ya'ni mana shu 4 ta rayondan, 4 ko'l, Ellikqal'a, Amudaryo, Beruniydan o'sha oftalmologlarni yig'ib bugun ular bilan suhbat o'tkazdik. Hozirgi kunda yagona O'zbekistonda oftalmologlar assotsiatsiyasi birinchi marta o'tgan yili martda mana shu O'zbekiston oftalmolog assotsiatsiyasi hamma o'sha kirgan ro'yxatdan o'tgan a'zolarini mana shu Yevropa assotsiatsiyasiga o'tkazish ro'yxatdan va ular bilan birga ishlash. Demak, ulardan a'zolikka o'tgan nimani beradi? A'zolikka o'tgan narsa beradiki, demak, ana shu Yevropadagi hozirgi kunda bo'layotgan hamma yangiliklardan xabardor bo'lasizlar. Ularning har xil yo'nalishlari bor, o'qish yo'nalishi bormi? Tajriba almashish yo'nalishi bormi? Sizlar o'sha hammasiga polnopravniy член bo'lasizlar-da. Bu master-klass desa ham bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa desa ham bo'ladi, chunki bular ancha afsus ancha orqada qolib ketishganda, chunki mana hozirgi kunda qilinayotgan yangi yo'nalishlar, ayniqsa mana shu biz juda ham ko'p bor urayotgan mana shu miopiya ko'payib boryapti. Ha, e'tibor berishimiz kerak, buni to'xtatishimiz kerak degan juda ham bir hozir muammoni biz juda katta ko'taryapmiz. Aynan buning uchun avvalam oftalmologlar tayyor bo'lish kerak bu narsaga. Ya'ni ular nimaga e'tibor berish kerak? Qanaqa qilib bu bolalarni tashxislab, qanaqa qilib buni oldini olish kerak? Nimalar qilish kerak degan narsalarga javoblari tayyor emas. Ana shuning uchun bugun mana bular bilan biz muloqot o'tkazdik. Ularning savollariga javob berib, ularga yo'nalishlar berib, biz bitta narsaga ham iqror bo'ldikki, demak, mana shu uchrashuvlarni ko'proq qilishimiz kerak va kelasi safarga mana shu Qoraqalpog'iston bo'yicha hamma oftalmolog shifokorlarni yig'ib, mana ular ham shu narsani iltimos qilishdi. Bitta o'qish o'tkazish, ya'ni hozirgi kunda qilinayotgan narsalar, ya'ni bu yo'nalishdagi yangiliklar, nimalar qilishimiz kerak? Ayniqsa, ko'pincha bu optometrist deganda ko'zoynak tanlashni o'ylashadi. Faqat ko'zoynak tanlash emas, ya'ni o'sha ko'zni to'g'ri ko'z o'tkirligini tekshira olish va uni to'g'ri ko'zoynak tanlay olish. Unda ham hozir yangi yo'nalishlar bor. Ana shularni ularga yetkazishimiz kerak. Shunda bolalarimiz orasidagi o'sha g'ilayliklar kamayadi, o'sha o'sishlar kamayadi, miopiyani. Ularni ham ancha oldini olgan bo'lamiz. Ular ham shuni iltimos qilishdi. Shunaqa o'qishlar bo'lsa deb. Biz uni maslahatlashib, mana shu shifokorlarni yig'ib, undan keyin shunaqangi master-klasslar o'tkazib, umuman shu regiondagi oftalmologiyani darajasini ko'tarish, sifatini ko'tarish maqsadi. Xudo xolasi. Demak, bolalarimizni kelajakda bo'ladigan o'sha nogironligini oldini olish maqsadi asosan. Xudo xolasi, nasib bo'lsa. Hozir ana bu rasmlarni ham ko'ramiz. O'sha lekin bu yoqqa prezidentimiz o'zlari kelmaganlar hali. O'zi aslida shunaqa plan bo'lgan edi. Ochilishlar butga tashrif bo'lganda albatta kelib ko'radilar deb, chunki bu o'sha ularning qarorlari bilan qarorga kirgan va qaror orqali bo'lgan bo'ladi.
Шунчун, лекин асос шо пандемия пайтида бу срок сасурлуп калды да. Эми мен ойлойман, баарыбир мухтарам президентибиз мына шу регионга келсе, албетте Худо хараса көрөт. Ошо кылган иштерибизди, мына шу жаратылган шарайтларды көрсөлөр, менимче курсан болорлар. Худо хараса. Насип болсо. Бу расмлар акыда кыскача токтолайлык. Менимче ачылыш марасымдан тепедегилер. Бу мана бу ачылыш марасымы ошо инновация вазирлигинин Ибрахим Юрчевич вазир жанаблары Хаким, шу районны хакимлары бөлүшкөн ва ошондо жүздөн көп мехмандар бөлүшкөн ачылышыда. Бу кыска бир айрым бир фотолор аслында жүздөн көп адам болду. Ва жүздөн чыралы ачылышлар болуп, ошондо кылынган. Түшүнөлү. Ассаламу алейкум. Мана хаким калды. Караң, өзлөрү акыда гапырышкандык, өзлөрү кирип калды. Мана азыр сизди көрсөтөйүн. Салам алейкум. Салам алейкум. Аман болсун. Сиз жаш келдиңизби? Рахмат. Катта салам айттыңыз сизге. Жакшысыз, сизсиз. Чарчам ясызмы ишле билан? Күнү билан ярыш болду. Шо, неме шикаят билан келдиңиз бу жакка? Эки бир оң көзүм жакшы туман түшкөнү жакшы көрмөйдү да. Мәрин сүйет, мәрі көрәді, яқтаны башқа көрі, елі аңшырып болмайды. Соны, Мұрат бек қандашымыз олады, доктор, пәмелесінен білмі. Соны ешітіп, шөзі нәдап, соңа келдік, операциясын енді. Операциясыла, құдай әшкір, яқшы олса, яқшы олар дейділі, иланы яқшы олға яқын. Абы 5-6 күн өмірімізі қалды енді, соны бір көріп өтірсек, яман болмаз. Сөйлерім шо, мәйінің қарып. Дуа қылып еріңізді? Ақтық, чоғылық, еғылық көріп отырғай. Сау олың салмады, кәсіңізден бәрекет табын. Рахмет. Бұй оққа келіштен әбәл, неме шикаят білен кегенсіз бұй оққа? Мен шо, екі көзімді де давлене баратты, глакома. Шоға, шоғыра келдік, докторлар рахметіне операция ішеділер. Көзлерім яқшы давленелер түшті. Катаракт барды, оны алып гөгер қойып берділер. Рахмет докторларым, өмірі ұзақ болсын. Халқын бағытына яқшы болды бір ерде, шо доктор Мақсудова инновацион клиникасы ашты, Бируни Туманнан. Яқшы, көп нәлер адамлар үш Ташкенде кетіп, башқа ере кетіп, азап чекіп өрмеді, өзлерімізе келіп нәтті. Бұны ташкелештірген докторларымыза, президентімізге рахмет айтам, шу халқын хал-ахуалларын түшіліп, шында ене имканият яратып берді. Менде бір рахмет. Құдай шүкір, көзім яқшы көріп тұрды, мен өзім Төрткүлден келдім мен. Мен шу бір онда лечене алдым, яқшы рахмет. Құдайым, хәмме шипа тап кетсін, докторларыма абырайым мәртебесі артық қолы берсін, зияда болсын. Қолдар аяқтар дерт көрмесін, Құдайым. Мана хаким келип калды, хаким менен бираз сухбат болуп калды. Хоп, энди шифокорлор, умуман шифокорлукка окуйдиган ва окумокчу болгон талаба жаштар жүдө эм көп. Уларга Өзбекстандагы эң жакшы шифокор сыпатыда, хам Өзбекстандагы эң жакшы шифоханаларны бунёт кылган инсан сыпатыда кандай маслахатлар берген болардыңыз? Эң авалам Албатта, шифокор бўлишни агар олдиларига мақсад қўйиб қўйган бўлса, улар ўзларига савол беришлари керак, албатта. Мен ўзим мана шу шифокор бўлишни хоҳлайманми? Ҳақиқатдан шу касбни севаманми? Ҳақиқатдан шу касбга ўзимни ҳаётим бағишлай оламанми? Деган биринчи саволни берган бўлишлари керак. Агар ҳақиқатдан мана шу саволларга ҳа деб жавоб бера олса, Албатта, бу кәсіп шунақаки жүді көп жасаратны, жүді көп өзіге талапны, мехнатны, айнықса инсанларге бұген мехір, мұхабатны талапыла деген кәсіп. Чүнкі, агар сіз инсан парвар болмасыз, инсанларге нізбаттан мехір, мұхабатыз, рахым, шапқатыз болмаса, яқшы шифокор боламайсыз. Шуның үшін, агар мана шу томонлары, жихатлары тобы кеса ва
уже кинчилилар нам коркшмаса, келечекде ашунде бир ажоайип бир шифокор болуп етиш хохлашса, албатта бу касп жуда улуг касп. Албатта. Чунки аввалан мана шу инсонларни огрини енгил қилиш, огригини олиш, дардиги шифо бериш. Нафақат битта мана шу беморни, бемор тузалганда уни бутун оиласига бир катта бахт, хурсанчлик бахш этиш. Бу жуда ҳам катта олижаноб савоб иш. Шунинг учун ҳам бу касбни эгаллаган инсон бу ҳақиқатдан бахтли инсон. Албатта. Qolursa, agar haqiqatdan o'zini ustida ishlashni, kelajakda yaxshi shifokor bo'lib yetishni, jarroh bo'lib yetishni xohlagan inson to'siqlardan yoki qiyinchiliklardan qo'rqmaslik kerak. Juda ham ruh tetik bo'lish kerak. Va pozitiv odam bo'lish kerak. Ya'ni har doim niyati zo'r inson bo'lish kerak. Albatta. Chunki kelgan bemor har doim ruhi cho'kkan, asabi joyida emas, qiynalgan bemor u yaxshi niyatlar bilan, bir yaxshi bir iltijo bilan kirib keladiki, mana shu shifokor menga yordam bera olarmikan? Shu mana dardimga shifo bera olarmikan deb. Mana shu paytda mana shu shifokor ishontira olishi kerak shu bemorni. Shunga yordam bera olishiga. Ya'ni uni ko'nglini ko'tara olishi kerak. Chunki agar bemor shu shifokorni uni davolashiga ishonsa, bu 50% yutuq. 50% uning dardiga shifosi paydo bo'laveradi o'z-o'zidan. Chunki ana o'sha bemor sezish kerak. Bu shifokor mani dardim bilan, mani muammoim bilan shug'ullanmoqchi. Degan ishonch paydo bo'lishi kerak. Mana shu keyinchalik shifokor bo'lganda ham mana shu jihatlariga e'tibor berish kerak. Ya'ni qolursa, hozir inson o'sha qanaqadir bir oliy bir maqsad qo'ysa, harakat qilaversa, har doim maqsadiga erishishi mumkin. Mana men shunga yaqqol misol. Ya'ni buning uchun faqat mehnat qilish kerak, o'zini ustida ishlash kerak. Eng asosiysi ilm, bilim olish kerak va o'z kasbini sevish kerak. Va faqat oldinga harakat qilish kerak. Oldinga harakat qilish kerak. Shunda har bir inson yutuqlarga erishishi mumkin. Baholas. Hech iloji bo'lmagan narsani o'zi yo'q hayotda. Agar inson xohlasa, u hamma narsaga erishishi mumkin. Ana bu faqat o'sha insonning o'ziga bog'liq. Uni hayoti zo'r bo'lishiga, baxtli bo'lishi ham, baxtsiz bo'lmasligi ham bu faqat insonning o'ziga bog'liq. Rahmat opa, kattakon rahmat. O'ylaymanki, Xudo xohlasa, bu intervyu sizni bosib o'tgan hayot yo'lingiz nafaqat ayollar uchun, balki juda ham ko'p erkaklar uchun ham bir motivatsiya, bir ibrat bo'ladi deb o'ylayman. Kattakon rahmat. Mana Toshkent shahrida boshlangan intervyumiz Qoraqalpog'iston Respublikasining Beruniy tumanida o'z nihoyasiga yetyapti. Bizning kuzatayotgan barcha insonlarga o'zingizni ko'nglingizdagi eng yaxshi tilaklarni yo'llab qo'ysangiz yaxshi bo'lardi menimcha. Mani tilagim bizani xalqimiz hamisha sog'-salomat. Ilohim, ilohim. Oilalarda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Mana biz osmonimiz musaffo bo'lsin deganda ba'zi odamlar bir ironiya bilan qaraydi. Lekin aslida bu buyuk ne'mat. To'g'ri. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Albatta, hammamiz faqat yaxshi niyatlarimizga yetishib yurishlikni nasib qilsin. Ilohim. Rahmat katta. Sizga ham katta rahmat. Mana shunchalik vaqtingizni ayamasdan mana shu Qoraqalpog'istondek joyga kelib, mana shu bizani mehnatlarimizni ko'rib, shu narsaga qiziqish paydo bo'lib, mana shu orqali balki kimlargadir bizani ibrat ko'rsatib, balki bizga ibrat bo'lsak, kimlardir demak, qanaqadir maqsadlariga erishib, baxtlariga erishsa, siz u biz menimcha o'ylagan yaxshiliklaringizga nasib bo'lsa, Xudo xolasa, rahmat, rahmat, salomat bo'ling, rahmat.